Jadidlar. Mahmudxo'ja Behbudiy. Yoshlar nashriyot uyi. Toshkent, 2022-yil. Umuman biz jadidchilik harakati, ma'rifatparvar bobolarimiz merosini chuqur o'rganishimiz kerak. Bu ma'naviy xazinani qancha ko'p o'rgansak, bugungi kunda ham bizni tashvishga solayotgan juda ko'p savollarga to'g'ri javob topamiz. Bu bebaho boylikni qancha faol targ'ib etsak, xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz bugungi tinch va erkin hayotning qadrini anglab yetadi. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Jadidlar izidan. So'z boshi o'rnida. Aziz yoshlar, muhtaram prezidentimiz tomonidan vatanimiz ozodligi va xalqimiz baxt saodati yo'lida jonini fido qilgan jadid bobolarimizning ilmiy ma'rifiy, adabiy badiiy merosi biz uchun beqiyos ahamiyat kasb etishi, bu bebaho boylikni faol targ'ib etish xalqimiz, ayniqsa yoshlarimizning bugungi tinch va erkin hayot qadrini anglab yetishi muhim o'rin egallashi bir necha bor ta'kidlandi. Darhaqiqat xalqimizni mamlakat ravnaqi yo'lida birlashtirish, qalblarni uyg'otish, dunyo xaritasida har tomonlama rivoj topgan yangi O'zbekistonni barpo etishni ko'zlagan 3-chi Renessans g'oyasining ildizi aslida ma'rifatparvar jadidlar faoliyatiga borib taqaladi. Ular butun umrlarini milliy uyg'onish g'oyasiga bag'ishlab, o'lkani jaholat va qoloqlikdan olib chiqish, millatimizni g'aflat botqog'idan qutqarish uchun bor kuch va imkoniyatlarni safarbar etdilar. Xalqimiz biz yoshlarga kelajak bunyodkorlari sifatida qarar ekan, bu yo'lda bizga buyuk tariximiz, murabbiy ajdodlarimizning ibratli hayoti, faoliyati va ma'naviy merosi dasturamaldir. O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi tomonidan taqdim etilayotgan Mahmudxo'ja Behbudiy, Munavvar Qora Abdurashidxonov, Isoqxon To'ra Ibrat, Abdulla Avloniy, Abdurayev Fitrat, Abdulla Qodiriy, Abdulhamid Cho'lpon, G'ulom Zafariy kabi jadid ma'rifatparvarlar haqidagi ushbu kitoblar biz yoshlarga o'zligimizni anglashni, oldimizga aniq maqsadlar qo'yishni, vatanni sevish, vatan uchun kurashish, vatan uchun yashash, vatan bilan baxtli bo'lishni o'rgatadi. Alisher Sadullayev, O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi direktori, senator. Hayot yo'li. Mahmudxo'ja Behbudiy Turkiston jadidchilik harakatining bonisidir. Uning hayoti va ijodiy faoliyati haqida 20-chi yillarda mahalliy matbuotda Sadriddin Ayniy Hoji Muin ibn Shukrullo, Laziz Azizzoda kabi zamondoshlari tomonidan bir qator maqola, xotiralar e'lon qilingan. Keyingi yillarda, xususan mustaqillikka erishilgandan so'ng, jadidlar faoliyatini o'rganishga qiziqish kuchayishi bilan Behbudiy ham qayta kashf etila boshlandi. Behbudiy tarjimai holini yoritishda Hoji Muinning 1922-1923 yillarda o'zi muharrirlik qilgan Mehnatkashlar tovushi 1922, Zarafshon 1923 gazetalarda chop etgan maqolalari muhim ahamiyatga ega. Behbudiy haqida 20-chi asrning 70-chi yillaridan bugungi kungacha e'lon qilingan ko'pgina tadqiqotda Hoji Muin ma'lumotlari asos qilib olinadi. Hoji Muin Behbudiyning biografiyasini yozar ekan, uni 1875 yilning 19 yanvarida, Hijriy 1291 yil 10 Zulhijja, Samarqand yaqinidagi Baxshitepa qishlog'ida diniy olim oilasida dunyoga kelganligini ta'kidlaydi. Ammo oxirgi olib borilgan tadqiqotlarga tayanadigan bo'lsak, Behbudiy tug'ilgan sana va joyi biroz boshqacharoq ko'rsatilmoqda. Taniqli olim Sirojiddin Ahmedovning ta'kidlashicha, Mahmudxo'ja Behbudiy 1874 yili 30 yanvar
payshanba kuni Samarqand shahrining Yomin mahallasida tavallud topgan. Olim bu sanani isbot qilish uchun yetarlicha dalil va isbotlarni keltiradi. Hoji Muinning ma'lumot berishicha, Mahmudxo'ja Behbudiyning otasi Behbudxo'ja Solihxo'ja o'g'li turkistonlik Ahmad Yassaviyning avlodlaridan. Ona tomonidan bobosi Niyozxo'ja urganchlik bo'lib, Amir Shohmurod hukmronlik qilgan davrda Samarqandga ko'chib kelgan. Mahmudxo'ja Behbudiy 6-7 yoshlarida tog'asi Muhammad Siddiq huzurida o'qib savod chiqaradi. Otasi Behbudxo'jadan esa Qur'ondan saboq olib, qisqa muddatda qorilik martabasiga erishadi. 15 yoshga kirganda yana bir tog'asi Mulla Odil mudarrislik qilgan madrasada tahsilini davom ettiradi va arab tili grammatikasi, aqida va shariat qonunlari bo'yicha bilimlarini kengaytiradi. 1893 yili onasi, 1894 yili esa otasi vafot etadi. Otasi vafotidan biroz avval uylangan Behbudiy 4 o'g'il, 1 qiz ko'rgan. Behbudiyning maktab madrasa hayoti haqida ma'lumotlar nihoyatda kam. Sirojiddin Ahmedov bergan ma'lumotlarga ko'ra, Behbudiy dastlab Samarqand madrasasida, keyinroq Buxoro madrasalaridan birida tahsil olgan. Behbudiy Buxoro madrasalarida tahsil olar ekan, u yerdagi mullalar bilan kelisha olmagani bois Samarqandga qaytib kelgan. Bu fakt haqiqatga yaqin. Sababi Mahmudxo'ja Behbudiy 1915 yili Turkistanskiye Vedomosti gazetasining muxbiri Grigoriy Andreyev bilan suhbatda Samarqand va Buxoro madrasalarida tahsil olgani haqida so'zlaydi va bu madrasalardagi mulla, qozi va imomlarning johilligidan shikoyat qiladi. 18 yoshiga yetganida Behbudiy madrasa ta'limini tugatadi va Samarqand viloyati Chashma-i-Ob valosida qozilik qilgan tog'asi Muhammad Siddiq qo'l ostida mirzalik lavozimida ishlay boshlaydi. Tog'asi huzurida 2 yillik faoliyat, tog'asi qozilikdan bo'shagandan keyin Kobud valosida qozisi Mulla Zubayr Yaxshiboy o'g'li qo'lida mirzalik ishini davom ettirishi uning dunyo qarashi va kelajak faoliyatida katta o'zgarish yasaydi. U shariat qonunlarini puxta o'zlashtiradi va mufti lavozimini egallaydi. 1916 yilgacha muftilik faoliyati bilan muntazam shug'ullanadi. Bu orada qisqa vaqt qozi vazifasini ham bajargan. Ammo ma'rifatparvarlik ishlariga berilish, xususan matbaachilik bilan shug'ullanish katta mehnat va mablag' talab qilgani bois Behbudiy qozilikdan voz kechib muftilikning yonida tijorat bilan shug'ullanishga majbur bo'lgan. Mahmudxo'ja Behbudiy 1893 yildan Rossiya va xorijiy mamlakatlarda nashr etiluvchi turkiy va forsiy matbuot bilan tanishib borgan. Zamon ahvoli, bo'lib turgan ijtimoiy va siyosiy voqealar turli yangiliklarni kuzatadi. 1899-1900 yillarda Behbudiy buxorolik do'sti Hoji Baqo bilan haj safariga chiqadi. 1318 sanai hijriyasi Tafofi Baytullohi Kavkaz yo'li ila Istanbul va Misr Al-Qohira vositala borib edim. Muddati safarim 8 oydan ziyoda chuzilib edi. Yozadi Behbudiy bu safar haqida. Bu sayohat, dunyo ko'rish, kezish issiz ketmadi. Sayohat Behbudiyning dunyo qarashini, keyingi faoliyatini tubdan o'zgartirib yubordi. Bu sayohat uning hayot yo'lida kelajakda bo'ladigan hodisalar, yangiliklarni boshlab berdi. Behbudiy Turkiston xalqlari turmushidagi qoloqlik, abgor ijtimoiy ahvol, jaholat uyiga aylangan maktab va madrasa borasidagi qarashlarini tamomila o'zgartirib yubordi. Adib Xolidning ta'kidlashicha, Behbudiy ayni shu sayohat davomida Usmoniylar davlati hamda Misrda xalq ta'limi sohasida amalga oshirayotgan islohotlar va yangiliklarni kuzatish barobarida ijtimoiy sohadagi islohotlarda yetakchilik qilgan shaxslar bilan ham muloqot qilish imkoniga ega bo'lgan. Oradan 8 oy vaqt o'tib,
U Samarqandga qaytishi bilan Tarjumon gazetasiga obuna bo'ldi. U ham jadidchilik harakatining amal toshi bo'lgan maktab islohotiga qattiq kirishdi. Uning tashabbusi va g'ayrati bilan 1903-yilda Samarqand atrofidagi Xalvoyi, Siddiqiy, Rajabamin, Shakuriy qishloqlarida yangi maktablar tashkil qilindi. Adib ushbu maktablar uchun darsliklar tuzishga kirishadi. Ketma-ket uning 1904-yilda Risolai asbobi savod, 1905-yilda Risolai jug'rofiyai umroniy, 1905-yilda Risolai jug'rofiyai rusiy, 1908-yilda Kitobatul atfol, 1908-yilda Amaliyoti islom, 1909-yilda Tarixi islom kabi kitoblari paydo bo'ladi. Mahmudxo'ja Behbudiy 1903-1904-yillarda Moskva, Peterburgga boradi. 1906-yilda Qozon, Ufa, Nijniy Novgorodda bo'ladi. Bular sayohat emas, xizmat safari edi. Masalan, Nijniy Novgorodda 1906-yilning 23-avgustida Rossiya musulmonlarining turmush va madaniyati muammolariga bag'ishlangan qurultoy chaqiriladi. Behbudiy ushbu siyasda turkistonlik vakillarning boshlig'i sifatida qatnashadi va Turkistondagi vaziyat va musulmonlar ahvoli borasida katta nutq so'zlaydi. 25 kunga cho'zilgan bu safar haqida Behbudiy so'ngroq shunday ma'lumot bergan edi. 1325 sanai hijriyasida Rossiya musulmonlarining muhtaram ziyoli va akobirlarining Nijniy yarmarkasida milliy ishlar to'g'risida mashvarat qila turgan majlisga musharraf bo'lmoq uchun Orenburg yo'li ila Moskov, Peterburg, Qozon vositasi ila Nijniy Novgorod borib edim. Behbudiy 1913-yili Samarqand gazetasini nashr qilish uchun hukumatdan ruxsat oldi. Gazeta o'zbek va tojik tillarida haftada 2 marta chop etildi. 45-chi soni chiqqach, moddiy tanqislik tufayli nashr to'xtadi. 1913-yil 20-avgustdan u Oyna jurnalini chiqara boshladi. Haftalik, suratli bu jurnal asosan o'zbekcha bo'lib, she'r, turli yo'nalish va mavzudagi maqola, tahliliy materiallardan tashqari e'lonlar ham berib borgan. Jurnal Kavkaz, Tatariston, Eron, Afg'oniston, Hindiston, Turkiyagacha tarqaldi. Oyna jurnalida millat va uning haq-huquqiga, tarixiga, til va adabiyot masalalariga, dunyo ahvoliga doir qiziqarli maqolalar, bahslar berib borilgan. Behbudiy millatning taraqqiyasi uchun bir necha til bilishni shart hisobladi. Jurnalning birinchi sonidayoq 2 emas 4 til lozim nomli maqola bilan chiqib, o'zbek, tojik, arab, rus va fransuz tilini bilish shart deb hisobladi. Ayni paytda tilning muhofazasi har millat o'z tili ila faxr etar. 1914-yil 35-chi son. O'zaro munosabatlari til masalasi 1915-yil 11-12 sonlar. Haqida muhim va zarur maqolalar chop etdi. Adabiy tanqidga katta e'tibor berdi. Uning xususiyatlarini belgilashga urindi. Boshqa adabiy janrlar bilan teng huquqligi masalasini ko'tardi. Tanqid saralamoqdir. 1914, 27-chi son. Millat chanini oyoq osti qiluvchi fikr qarashlarga zarba berib, Turkiston xalqini o'z nomi bilan atamoq lozimligini talab qilib chiqdi. Sart so'zi majhuldir. 1915, 22-chi, 23-chi, 25-chi, 26-chi sonlar. 1914-yilning 29-mayida Behbudiy ikkinchi bor arab mamlakatlarga sayohatga otlanadi. Muallif sayohat arafasidagi kayfiyatni shunday ifodalaydi. 7 sanadan beri 2 dafa Buxoro va 1 dafa Farg'onani ziyoratidan boshqa safarga chiqqanim yo'q edi. Azbaski tiriklik kasalig'i, mubtalolik, ro'zg'or qaydig'i, giriftorlik sayohat ne'matidan mahrum etar. 7 yillik xonanishinlik, digar tarafdan aloyiqi ro'zg'or,
tijorat va 7-8 risolalar tahrir va nashri, Dorul qazo ishlari, xususan bir sanadan beri sobiq Samarqand jaridasi va hozirgi Oyna idorasining ishlari ruhan va jisman zaif etdi. Azo va havaslarga kasolat paydo bo'ldi. Singer, asab, g'ayri muntazam ishlaydir. Atibo istirohat va sayohatga mashvarat berarlar. Tabiat u qadar noqobil va buzuqki, sayohatdan ham nafrat etar, istamas. Behbudiy sog'ligi bilan bo'lgan muammolarga qaramay sayohatga chiqish qaroriga keldi. Bu sayohat uning uchun bu davrda noshirlik va gazetachilik ishlaridan biroz chalg'ish va eng asosiysi dunyo ishlari, bo'layotgan voqea hodisalarini yaqindan ta'qib etish istagi kuchli edi. Ikkinchidan, Behbudiy kutubxonasi uchun Istanbul, Misr, Qrim, Kavkaz, Qozon, Rossiya va boshqa xorijiy mamlakatlardan ularning tarixi, geografiyasi, aholisi, olimlari va boshqa foydali ma'lumotlar, kitoblar kerak edi. Behbudiy o'z sayohati yo'lini quyidagicha belgilaydi. Kavkaz, Qrim, Istanbul, Yunoniston, Bayrut, Misr Qohirasi va yana orqaga Istanbulga qaytib, temir yo'l bilan Bulgariya, Avstriya va Berlin orqali Rossiyaga, undan Turkistonga qaytib kelish. Sayohat muddati ham qisqa edi. Chunki Behbudiy Peterburgda bo'ladigan Milliy Majlis maslahatiga taklif qilingan edi. Ammo Behbudiy bu majlisda qatnasha olmadi va kun tartibidagi savollarga javobini yozib yuboradi. Bu sayohat 1914-yilning 29-may kunida boshlandi. Poyezdga o'tirib, Bayramali orqali Ashxobodga o'tadi. Krasnovodskdan paroxod bilan Bakuga boradi. 2-yunda Mineralniye Vody, Kislovodsk, Pyatigorsk, Cheleznovodsk, Rostov, Odessani kezib, 8-yunda Istanbulga kirib keladi. Undan Edirnaga sayohat qiladi. Yana Istanbulga qaytib, 21-yunda suv yo'li bilan Quddusga yo'l oladi. Bayrut, Yofa, Halil ar-Rohman, Port, Said, Shom shaharlarini tomosha qiladi. Sayohat iyulning boshlarida ham davom etadi. Sayohat xotiralari har jihatdan g'oyat muhim bo'lib, Behbudiy ularni Oyna jurnalining 1914-yil sonlarida mazkur nom ostida ketma-ket berib boradi. Sayohat xotiralarining birinchi qismi jurnalning 14-iyun 34-sonida chop etilgan. Muallif unga 31-may Bahir Xazar Mahmud Xo'ja deb imzo chekadi. Bu sayohat xotiralari ham ma'rifiy, ham adabiy estetik jihatdan nihoyatda muhim. Ular adabiyotimizdagi an'anaviy tarixiy memuar janrining 20-asr boshidagi o'ziga xos namunasidir. Muallif bu memuarlarda yo'l taassurotlariga, mashhur yoxud oddiy kishilar bilan uchrashuvlarning ibratli tomonlariga keng o'rin beradi. Qaysi shaharga bormasin, uning tarixi, obidalari, u yerdan chiqqan buyuk zotlar haqida ma'lumotlar to'playdi. Turli tuman millatlar, ularning urf-odatlari, turmush madaniyati bilan qiziqadi. Qishloqlardagi dehqonchilikdan tortib, shaharlardagi eskalatorgacha uning e'tiboridan chetda qolmaydi. Ayniqsa, din, e'tiqod masalalariga katta ahamiyat beradi. Qadimiy muqaddas obidalar, Rasululloh payqadami tekkan qutlug' dargohlar, xususan Quddusi Sharifdagi mashhur Al-Masjidul Aqso ziyoratidan nihoyasiz zavq-shavqqa to'ladi. Muallif Allohga nido qiladi. Iloho, u aziz va faol bandalaring hurmatiga bizga basirat ber. Eshitar quloq, anglar aql ber. Ey Allohi azmushan, bu magar sening g'azabingmidir? Af et biz insonlarni. Hidoyat et. Yer yuzinda sulh va silohi umumiy ato ayla. Insonlarga insoniyat ber. Zolimlarni qahr et. Mahv bo'lsin zulm. Yashasin adolat va haqqoniyat. Amin. Taniqli nemis olimasi Ingeborg Baldauf
Mazkur xotiralarning olmoncha tarjimasi munosabati bilan Mahmudxo'ja Behbudiy Falastinda nomida maqola nashr qilgan. Baldauf maqolasida Behbudiy kuzatishlarining o'ziga xosligi haqida yozgan. Adib qalbini o'rtagan eng katta dard erk va ma'rifat ekanligini aytgan. Dar haqiqat, xotiralardagi ma'rifiy ruh, istirob to'la fikr mulohazalar, muallifning tashna nigohi o'quvchini befarq qoldirmaydi. Xususan, vatan tuyg'usi ifodasi uni bugun siz bilan bizga haddan tashqari yaqin qilib qo'yadi. U Quddisi Sharifdagi Hazrati Davud maqbarasini, Bibi Maryam va Hazrati Iso kalisolarini ziyorat qilar ekan, Toshkentlik yosh bir attorga duch keladi. Do'koniga bir oz o'ltirdik, yozadi Behbudiy. Mamlakatdan so'radi. Qo'liga bir necha nusxa oyna va Turkiston xaritasini berdim. Ahli savod ekan. Toshkent shahrini ko'rsatdim. Beixtiyor xarita ustundagi Toshkentni o'pib ko'ziga surtdi. Hubul vatana minal iymon. Xususan vatan va ahli diyorni qadri musofiratga ma'lum bo'lar. Haqiqatan vatan muqaddasdir, qadrini bilmoq kerak. Behbudiy ijtimoiy siyosiy ishlarga qizg'in qo'shildi. Aslida bu faoliyat 1906-yildan boshlangan. Shu yili Rossiya musulmonlari ittifoqining Nijniy Novgorodda o'tkazilgan qurultoyda qatnashgan edi. Vatan taqdiri kun tartibiga qo'yilgan 1917-yilning 16-23 aprelda Toshkentda bo'lib o'tgan Turkiston musulmonlarining 150 vakili ishtirok etgan o'lka qurultoyida hayajonli nutq so'zladi. Millatni o'zaro ixtiloflardan voz kechishga, buyuk maqsad yo'lida birlashishga, ittifoq bo'lishga chaqirdi. Xuddi shu ixtilofimiz sababli mustamlakat qoidasi ila bizni idora etirlar deb ochiq aytdi. U haq edi. Mustamlakachilar 50 yil ilm ma'rifatdan chetda saqlab kelganlari Kuropatkin Turkistonni ozodlik bilan qo'ldan chiqarmas edilar. Fitna va ig'vo tinimsiz davom etar edi. Shundaylardan biri 1917-yilning bahorida Buxoroda yuz bergan edi. Amir fevral o'zgarishlarini hisobga olib, rus elchixonasining maslahati bilan islohot e'lon qiladigan bo'ladi. Va bu farmonni ushbu elchixonaning boshlig'i janob Miller tayyorlaydi. Har xil anglashilmovchiliklarning oldini olish maqsadida sobiq general gubernator, endilikda Rossiya muvaqqat hukumatining Turkiston komissari Kuropatkin topshirig'iga ko'ra Samarqand ijroiya qo'mitasi Buxoroga bir necha kishilik hay'at yubordi. Ular orasida Behbudiy ham bor edi. 7 aprel islohot e'loni oldidan mo'ljallanganidek tantanaga, tantana esa fojiyaga aylanadi. Amir va yoshlar, mullalar va jadidlar o'rtasida o'tib bo'lmas choq paydo bo'ladi. Miller buning aybini Behbudiyga qo'yadi. Faqat Miller emas. Toshkentda 9 aprelda boshlangan Turkiston ishchi va soldat deputatlari sovetlarining 1-chi o'lka siyezdida ayrim rus deputatlari Buxoro fojiyasining sababini Samarqanddan o'z ixtiyorlari ilan borgan deputatlarga to'ngaydilar. Millatni ich-ichidan qayrash va nizo chiqarish ishchil davom etadi. Behbudiy mazkur siyezda minbarga chiqib bor voqeani tushuntirib bergan va bu haqida Buxoro voqealari va dafi tuhmat Hurriyat gazetasi 1917-yil 1-may degan maxsus maqola yozgan edi. Shu yil 26 noyabrda Qo'qonda o'lka musulmonlarining 4-chi favqulodda qurultoyi ish boshladi. Behbudiy shu qurultoyda o'lka musulmonlar shurosining raisi etib tayinlandi. 27 noyabrga o'tar kechasi Turkiston muxtoriyati e'lon qilindi. Bu mustamlakadan mustaqillik tomon qo'yilgan jiddiy va jasoratli qadam edi. Uning ma'naviy otasi shubhasiz Behbudiy edi. 27 noyabrda Qo'qonda Turkiston muxtoriyati umumiy musulmon siyezida e'lon qilindi.
muborak va xayrli bo'lsin. Kamina ham majlisda bo'lishdan iftixor etaman. Yashasin Turkiston muxtoriyati, deb yozgan edi Behbudiy. Behbudiy bu qadim otalar yurtini, unda yashab turgan barcha qon qarindosh millatlarning birligi, hamkorligi bilangina saqlab qolish mumkinligini terang anglaydi. U musulmonlar orasidagi har qanday ixtilofga qarshi chiqdi. Jadidlar qurgan ilk demokratik davlat Turkiston muxtoriyatining taqdiri hal bo'layotgan bir paytda butun vujudi bilan Turkistonni birlikka chorlaydi. Bovurlar, deb yozadi qozoq birodarlarga ochiq xatida. Bilingki, hozirda Turkistondagi barcha xalqlar uchun muxtoriyat e'lon qilindi va siz bilingki, haq olinur, lekin berilmas. Inchinin muxtoriyatda olinur, lekin berilmas. Ya'ni muxtoriyatni Turkiston bolalarining o'zi birlashib g'ayrat ila olurlar. Albatta, boshqalar tomonidan berilmas. Boshqalarning qo'lidan kelsa bermaslar. Biz bo'shlik qilsak va Turkistondagi xalqlar birlashib muxtoriyat yo'liga sa'y qilmasak, albatta hozirgi qog'oz ustidagi muxtoriyatimizni ham yo'q qilurlar. Bul albatta shundaydir va bul so'zga hech kim ixtilof qila olmaydir. Endi ishlar shu holda ekan, biz hammamiz, ya'ni qirg'iz, qozoq, o'zbek, turkman, arab, fors, xullas, Turkistondagi, Qozog'istondagi va Turkmanistondagi barcha musulmonlar va hamda mundagi yahudiy va xristianlar birlashib ittifoq ila shu muxtoriyatning amalga kelishiga sa'y va ehtimol etmog'imiz lozimdir. Chiroqlarim, boshqa xalqlar, masalan, serblar, italyanlar, armanlar, slavyanlar, poleklar va boshqalar hatto dunyoning u bir uchidagi qarindoshlari ila birlashur ekanlar, boshqa katta va quvvatli davlatlarga tobe bo'lib, yutilib, hatto tilini yo'qotgan o'z jinsdoshlarini ajratib olib, birlashmoqqa jon va kuchlarini sarf etar ekanlar, biz o'z ichimizdagi qarindoshlarimizdan ayrilsak, uyatdir, ahmoqlikdir. Turk tomirg'a bolta urmoqlikdir. Muxtoriyat boy berildi. Uni otalarimiz saqlab qola olmadilar. U bolsheviklar tomonidan xoinona bostirildi. 19-20 fevral kunlari shahar to'pga tutildi. 10 mingta turkistonlik o'ldirildi. 180 ta qishloqqa o't qo'yildi. Behbudiy istirob bilan mayning boshida Samarqandga qaytadi. U yerda tura olmay Toshkentga keladi. Turkiston Rus Sovet hukumati rahbarlari bilan muzokaralar natija bermaydi. Orzulari chil-chil bo'lgan Behbudiy 1919-yilning bahorida 25 martda Shahrizabzda qo'lga olinib, sirli bir tusda Qarshi shahrida qatl qilinadi. Uning qatli haqidagi xabar o'sha paytdagi poytaxtimiz Samarqandga rosa bir yildan keyin ma'lum bo'ladi. 1920-yilning aprelida butun Turkiston motam tutadi. O'nlab marsiyalar yoziladi. Fitrat Behbudiyning sag'anasini izladim deb nomlagan she'r bitadi. Ayni Behbudiyni eslab, sanim undan buyon turon ko'ra olarmu, ko'ra olmasmu? Sening mislingni Turkiston topa olarmu, topa olmasmu? Misralari bilan boshlanuvchi she'r yozadi. Mashhur cho'lpon ham Behbudiyning fojiali o'ldirilganligiga bag'ishlab she'rlar yozdi. Qarshi shahri 1926-37 yillarda 11 yil Behbudiy nomi bilan yuritildi. Biroq uning asl qiyofasi xalqdan sir saqlandi. Adib nomining abadiylashtirilishi shunchaki bir niqob edi. Qarshi shahriga uning nomi qo'yilgan o'sha 1926-yildayoq u mansub bo'lgan jadidchilikning aks inqilobiy, aksil shuroviy harakat sifatida qoralash kampaniyasi boshlab yuborilgan edi. Boris Piaskovskiy 1922-yildagi Inqilob jurnali sahifalarida e'lon qilingan O'zbek teatri tarixi maqolasida uning maydonga kelishi tarixi haqida fikr yuritar ekan,
O'zbek teatrining asosini qo'yib beruvchi Samarqandlik Mahmudxo'ja Behbudiydir, deb yozadi. Adib nomida Toshkentda Ma'rif klubi, Samarqandda kutubxona va drama truppa, Turkistonning deyarli hamma shaharlarida uning nomiga ochilgan maktablar, Buxoroda esa markaziy bosmaxona borligini ta'kidlaydi. Faoliyati. Ma'rifat uchun birgina maktab kifoya qilmasdi. Zamon va dunyo voqealari bilan tanishib bormoq, millat va vatanning ahvolidan, kundalik hayotidan ogoh bo'lmoq kerak edi. Binobarin, millat uchun shunday oyna kerak ediki, unda u o'z qabohatini ham, malohatini ham ko'ra olsin. Mana shu ehtiyoj va zarurat Behbudiyni ijtimoiy faoliyatini yanada kuchaytirishga undadi. Endi u adabiy, publitsistik, noshirlik, jurnalistik yo'nalishlarda ham keng qamrovli ishlarga qo'l urdi. Behbudiy va jadid maktabi. Mahmudxo'ja Behbudiy butun faoliyatini millatni ilm-ma'rifatli qilishga qaratdi. Buning uchun u usuli jadid maktablari tarmog'ini kengaytirish, ular uchun o'quv dastur va darsliklar yaratish, o'quvchilarni o'quv qurollari bilan ta'minlash, kutubxonalar, nashriyotlar tashkil qilish ishlari bilan mutassil shug'ullandi. 1904-1909 yillarda u o'zbek va tojik tillarida Risole-i Asbobi Savod Muntahabi Juhrofiyai Umumi, qisqacha umumiy geografiya, Kitobat ul Atfol, Bolalar maktublari, Muxtasar tarixi Islom, Islomning qisqacha tarixi, Madhali Juhrofiyai Umroni, Aholi geografiyasiga kirish, Muxtasar Juhrofiyai Rusi, Rossiyaning qisqacha geografiyasi kabi darsliklarni yaratdi. Savod alifbodan boshlanadi. Shuning uchun ham jadid pedagoglari usuli saftiya metodida faoliyat ko'rsata boshlagan maktablar uchun alifbo darsliklari yaratishga birinchi darajali masala sifatida qaradilar. Mahmudxo'ja Behbudiy ushbu usul zaminida Turkiston o'lkasida birinchi bo'lib alifbo darsligini yaratdi va uni Risole-i Asbobi Savod deb nomladi. Asar tojik tilida. Muallif alifboni bosmadan chiqarishdan oldin bir yil davomida Abduqodir Shakuriy maktabida tajribadan o'tkazdi. Alifboga ba'zi bir o'zgartirishlar kiritdi va 1905 yilda Samarqandda bosmadan chiqardi. Bu haqida Behbudiy asar muqaddimasida quyidagilarni yozadi. Janobi fazilat panoh maktabdorlar, muallimlar, shogirdlar, murabbiylari, sizlarga murojaat va arz qilurman. Kaminaning Asbobi Savod, Savod qo'llanmasi nomli ushbu risolasi shogirdlarning qisqa muddatda o'qish va yozishni o'zlashtirishlari uchun mo'ljallangan bo'lib, bir necha bor sinovdan o'tkazilgandir. Faqirning 7 yasharli o'g'li Masudxo'ja ham shu qo'llanmada test savodini chiqardi va takomillashtirdi. Samarqand viloyatining usuli jadid maktabi muallimi Abduqodir janoblari o'z maktablarida 3 oy davomida ushbu darslik alifbo bilan dars berdilar. Va nihoyatda murakkab hisoblanmish usuli qadimdan afzalliklarini sinovdan o'tkazdilar. Janob muallim 3 oy davomida biz tavsiya qilgan oson o'qitish usuli bilan o'spirin va yigitlarni o'qish va yozishga o'rgatdi. Siz aziz muallimlar, bizning Asbobi Savod alifbo darsligimizdan ham foydalanishingizni so'raymiz. Alloh sizlarga yor bo'lsin. Ushbu alifbo jadid maktablari uchun asosiy darslik sifatida bir necha bor nashr qilindi va ko'proq Buxoro, Samarqand maktablarida 1920 yillarga qadar qo'llanildi. Muallif asar oxirida yozuvga o'rgatish maqsadida
husnixatda namunalar beradi. Mahmudxo'ja Behbudiyning muhim darsliklaridan yana biri Kitobatul Atfoldir. Kitobning nomlanishi haqida ba'zi tadqiqotchilar ushbu darslikning nomlanishini bolalar uchun kitob, bolalar uchun yozuv kitobi, bolalar kitobi kabi shakllarda tarjima qiladilar. Bunday nomlash muallif maqsadiga ham, kitobning mazmun mohiyatiga ham to'g'ri kelmaydi. Chunki kitobat so'zi lug'atlarda xat, maktub, bitik deb tarjima qilingan. Ushbu Kitobatul Atfol darsligini bolalar maktublari deb tarjima qilish maqsadga muvofiqdir. Chunki kitobda bolalarni turli mazmundagi rasmiy, norasmiy, xususiy xatlar yozishga o'rgatish, yozma nutqini o'stirish masalalari atroflicha tahlil qilingan. Bolalarning turli mazmun va maqsadda yozilgan maktublaridan chiroyli namunalar berilgan. Darslik muqaddimasida Turkistonning usuli qadim maktablarida o'quvchilar yozma nutqini o'stirish masalasi nihoyatda nochor ahvolda ekanligi, bolalarni insho yozishga o'rgatish uchun birorta qo'llanmaning yo'qligi mazkur asarni yozishga majbur qilganligini ta'kidlaydi. Ushbu darslik birinchidan yoshlarni turli davlat idoralarida o'zbek tilida ish yuritishga o'rgatish vazifasini o'z oldiga qo'ygan bo'lsa, ikkinchidan muallimlarning e'tiborini o'quvchilarning yozma nutqini o'stirishdek nihoyatda muhim masalaga qaratadi. Shogirdlar ibtidoiy maktabga kirib, qalam yurgizganidan so'ng har nav maktub ta'lim olmoq ila batadrij usuli tahrir va kitobati zamoniya va mahalliya ham adabiyoti milliya tahsilini boshlab, bora-bora tahsillarini oxirgacha mahorat hosil etadurlar. Biz ham shu qoidaga binoan majmuaning kitobat va insho unvonida avlodi vatan uchun rasmiy va xususiy hamda Turkistonning shariy va milliy mahkamalarini ma'mul amaldagi barcha vasoyiq, ya'ni vasiqalar, hujjatu bil jumla musulmon valosnoyi upravitali, ya'ni tuman boshlig'i huzurinda bo'la turgan daznaniya, protokol, qabohatnoma va rasmiy har nav maktublarni muxtafiy bir necha juzdan murakkab bir asar nashr etmoq amalinda edik. Shu maqsadga ushbu Kitobat ul Atfolni nashr ila shuru etdim. Muallim afandilar maktab bolalariga mundagi maktublardan oz-oz bo'lib har kalima va jumla ma'nosini bildirib, saboq va ta'lim bermoqlari va imtihon olmoqlari marjudur. Hozirda ham o'rta maktablarda ona tili va adabiyot o'qishning maqsad va vazifalaridan biri va asosiysi o'quvchilarning og'zaki va yozma nutqini o'stirishdir. Bu birinchi sinfdan o'rta maktabni bitirib ketgungacha bo'lgan davrini o'z ichiga oluvchi, soddadan murakkabga rivojlanib boruvchi uzluksiz murakkab jarayondir. O'rta maktabni bitirib chiqqan yoshlar qaysi sohada o'qishni davom ettirishi yoki qaysi sohada ishlashdan qat'iy nazar o'z fikrini tugal, mantiqli, chiroyli tarzda uslubiy va imloviy kamchiliklarsiz yozma ravishda bayon qila olish malakasiga ega bo'lish kerak. Bunga esa o'rta maktablarda o'qituvchi rahbarligida muntazam, rejali uyushtiriladigan bayonlar, insholar va boshqa yozma ish turlari, ularning muhokamasi orqaligina erishiladi. Afsuski, keyingi yillarda o'rta maxsus va oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari test orqali amalga oshirilishi munosabati bilan o'quvchilarning yozma nutqi nihoyatda pasayib ketdi. Chunki o'rta maktablarda, hatto yangi faoliyat ko'rsatayotgan akademik litseylarda ham yozma ishlar, bayon, insho hoja kursinga o'tkazilmoqda. Bu bilan oliy o'quv yurtlariga kirishda qo'llanilayotgan test sinov usullariga qarshi emasmiz. Test imtihonlari yil sayin mukammallashib bormoqda. Kirish imtihonlarida yozma ishlar, inshoni olib tashlash, maktablarda yozma nutq o'stirish masalalariga e'tiborni pasaytirish mumkin degan so'z ham emas. Qolaversa, respublikamizdagi o'rta maktablarni bitirgan hamma yoshlar oliy o'quv yurtlariga kira olmaydilar va buni rejalashtirib ham bo'lmaydi.
Ammo umuman o'rta ma'lumotga ega bo'lgan shaxs har bir masalada o'z fikr mulohazalarini yozma ravishda talab darajasida bayon qila bilishi shart. Bu madaniyatlilik mezoni. Mahmudxo'ja Behbudiy yozma nutq o'stirishda nihoyatda murakkab va mas'uliyatli masalaga jiddiy yondashdi va darsligida o'quvchilar xat yoki maqola yozayotgan vaqtlarida nimalarga ahamiyat berishlari zarurligini 18 moddada ko'rsatib berdi. Mana ularning ba'zilari. Birinchisi. Turkiy yozilur ekan va iboratni turkisi bo'lib turib, ani o'rniga rusiy va ajnabiy ismni yozmoqni ahli donish man qilgandirlar. Ikkinchisi. Ahli fan, ulamo va udaboga maxsus yozila turgan xatlar, mahkama va dorul qazo maktublari, ilmiy va siyosiy maqolalar yaxshi va adabiy suratga yozilsa kerak. Bunday maktublarda arabiy, forsiy qatqa, rusviy va fransaviy ba'zi bir ism va lug'atni yozmasa iloji yo'qdir. Bovujud shul baqadri imkon o'shal so'zlarni turkiy yo forsiychasini topib va topilmaganda jumla ila tafsir qilmoq lozimdir. Uchinchisi, xatni kam so'z, sermona yozmoq kerakdir. To'rtinchisi, g'azab va xafalik va yo nihoyat xursand va behushlik vaqtlarida xat yozmay, holati daraja e'tidol mu'tadilga kelganda maktub yozmoq avlodir. Beshinchisi, bir narsa yo odamni nihoyat madh va ta'rif va yo yomonlamoq va mubolag'a etmoqdan hazar qilib, barcha holda o'rta qismiga qalam ishlatmoq kerak. Oltinchisi, maktubga haqorat, ta'na, hazil, fisq va gunohga taalluq so'zlar aslo yozilmasin. Yuqoridagi Behbudiy tomonidan ko'rsatib o'tilgan talabalar hozirda ham muhim ahamiyatga ega. Bolalar ruhiyatini yaxshi bilgan Behbudiy yozma nutq o'stirishda o'quvchilar uchun nihoyatda qulay va ularni qiziqtira oladigan usul xat yozdirish usulidan foydalanadi. Chunki yosh bolalar ota-onalarga, do'stlarga xat yozishga ancha qiziqadilar. Darslik muallifi xat yozish odobi, qoidalari, ramzlar, his-tuyg'u belgilari, ya'ni tinish belgilari bo'yicha rahbarlik qilishda o'qituvchilarga qimmatli yo'riqlar beradi. Ushbu o'quv darsligi o'lka miqyosida ta'lim tarbiya muassasalari, eski va yangi maktablar uchun katta ahamiyat kasb etdi. Asar haqida Turkiston viloyatining gazetida Novaya knyiga pism dila detey nomi bilan maxsus taqriz maqola ham e'lon qilindi. Unda quyidagilarni o'qiymiz. Bu yaqin kunda bizning idoramizga Samarqand shahrida parpo bo'lib, usuli saftiya va jadidi tariqa bila ta'lim va ta'limiy rivoj topib turmush maktabi ibtidoiyaning mutasaddilaridan hurmatli Fozil muhtaram Mahmudxo'ja Eshon muftiy janoblarining ehtimomlari bila majmuai kitobat va inshodan bir necha juz kitobal ul atfol nomli majmuachalaridan namuna barobarinda hadiya yuborilmish ekan. Kitobat ul atfol usuli jadid maktablari shogirdlari uchun maxsus darslik sifatida yaratilgan bo'lib, birinchi nashri 1908-yilda, ikkinchi nashri 1914-yilda bosmadan chiqdi. Mahmudxo'ja Behbudiy boshqa jadid mutafakkirlari kabi geografiya fanini o'qitish masalasiga alohida e'tibor bergan. Uning bu fanga oid Muntahabi jug'rofiyai umumiy darsligining to'liq nomi Kitobi Muntahabi jug'rofiyai umumiy va Namunai jug'rofiya, ya'ni umumiy jug'rofiyadan saylanma kitob deb nomlanadi. Va u 1906-yilda Samarqandda Demurov matbaasida bosmadan chiqqan. Muallif asar muqaddimasida ta'kidlanganidek, geografiya faniga oid ijmol va tafsilot turkiy, arabiy, forsiy, rus lug'atlariga tasnif bo'lgan 30 qadar qadim va jadid kutub va risolai jug'rofiya, hay'ati, riyoziy,
tarixiy, tabiylardan mu'tabar nusxa va har guna mazkur ro'yxatlardagi gazet jarida, atlas, xarita, statistik majmualardan jam va tartib qilingandir. Demak, asar muallifi 30 dan ortiq mavzuga oid zamonaviy va qadimiy asarlarni, manbalarni o'rganib chiqqan. Dastlab jug'rofiya so'zining lug'aviy ma'nosi bu fanning jug'rofiyai tabiiy, jug'rofiyai umroniy, ya'ni aholi geografiyasi, jug'rofiyai iqtisodiy, jug'rofiyai siyosiy, jug'rofiyai riyoziy kabi sohalari haqida ancha ilmiy asosli ma'lumotlar beradi. Keyin muallif geografiya fanining paydo bo'lish tarixini Kurrai Musattaha, Globus, geografik xaritalarning yaratilish tarixi, geografiya ilmining muhim ahamiyati haqida batafsil to'xtaladi. Behbudi darslikni yaratish jarayonida Shamsiddin Somining Qomus ul Alom hamda Ismoil Gasperinskiy nashrga tayyorlab chop qilgan Turkiston ulamosi asarlaridan ko'proq istifoda qilinganligi ko'zga tashlanadi. Muallif geografiya ilmiga oid o'nlab asarlar yaratgan musulmon, xususan turkistonlik olimlarning ularning asarlarini nomma-nom tilga oladi. Turkiston donishmandlari nomli bob ajratadi. Shu bilan birga bu ilmni rivojlantirishda Yevropa olimlarining xizmatlariga ham alohida e'tibor qaratadi. Musulmon ulamolaridan so'ngra farangiylarning ahli donishi va Yevropa olim va sayyohlari dengiz va quruqlikning har tarafiga arablardan ziyoda himmat va hayrat ila yura boshlab, dunyomizni ibroniy, yunoniy, arabiy zamonlardan ko'ra hayli kattaligini bilib va dunyo ahliga bildirdilar. Avvalgi zamonlarga oti eshitilmagan Amerika, Polineziya, Orazi qutbiya va minglar ila jaziralarni topib, hozirgi barcha mamlakat va jazira va dengizlarning masohati ila hammaga bilinmoqiga bois bo'ldilar. Sanai 1450 milodiy 854 hijriydan boshlab bani odam ilmiga dunyoyimiz avvalgidan ko'ra kattaroq bo'lishiga Yevropa donishmandlari xizmat qilib va o'z davlat va mamlakatlariga ko'p naflar yetkurdilar. Muntahabiy jug'rofiyai umumiy darsligining alohida boblari jug'rofiya o'qimoq musulmonlarga lozimdir hamda eski va yangi donishmandlar deb nomlanadi. Ularda yer va osmon jismlari haqidagi tushunchalarning, xususan yerning yassiligi, sokinligi, uning ko'kis shoxi ustida turishi kabi qarashlarning asossizligini ilmiy dalillar bilan ko'rsatib beradi. Shu tariqa xilofi aql va naql so'zlik hikoyat kitoblar bizlarning iste'molimizga borki, deb yozadi muallif. Ilm va xabarlik odam zehn qo'ysa bo'ladir. Chunonchi mutolaamizga yurgan ba'zi kitoblarga yozilganki, yer yalpoq, bir boshdan boshqa boshigacha 500 yillik yo'l, atrofiga ko'hi qof degan zabarjadin devori muhiti bor. Yer ho'kiz shoxiga, ho'kiz baliqga, baliq suvga, suv havoga, ammo hozirgi jug'rofiya ilmi tajriba va ro'yati bashariyadan bilinadurki, yer kurraviy, ya'ni yumaloq. Ostiga ho'kiz, baliq yo'q, atrofiga devor yo'q va yer aylanadur, havoga muallaq turadur. Darslik muallifi Strabon, Ptolemey kabi Yunon olimlarining geografik faoliyatini chuqur tahlil qiladi. Shu bilan birga ularning geosentrik, ya'ni hamma osmon jismlari uning atrofida aylanadi degan qarashlari noto'g'ri ekanligini ta'kidlaydi. Aksincha, geosentrik qarashlarni ilgari suradi. Behbudiy yozadi. Strabon, Batlemus degan yunoniy olimlar jug'rofiya va hayot ilmlari to'g'risida yaxshi kitoblar tasnif qilib, bu ilmlarni ko'p rivoj beribdirlar. Ularning kitobi yunon tiliga yozilgan emish. Osmon 9dir va yerni atrofiga aylanadir degan kishi ushbular va nizomi mahdud egasidir. Darslikning atrof jihoti, xarita, plan bobida ufq, qiblanoma, kompas, xarita va plan haqidagi ma'lumot berilgan. Behbudiy tomonidan ajratilgan xaritalarning turlari
Hozirgi zamonaviy xaritalar turlariga ancha mos keladi. Ya'ni xaritai umumiy, xaritai xususiy, xaritai topografik va boshqalar. Ma'lumki, xaritalar tuzishda masshtab muhim ahamiyatga ega. Darslik muallifi masshtab so'zining muqobili sifatida o'lchak so'zini juda to'g'ri qo'llaganki, hozir ham geografik atama sifatida qo'llash ma'quldir. Hozirda qo'llanayotgan miqyos atamasi geograflarning fikriga ko'ra masshtab tushunchasini to'la ifodalay olmaydi. Darslikning din va odat, hukumat va hukmronlar boblarida davlatlarni boshqarish tizimlari, din va aholi geografiyasi haqida hozirgi zamon geografiyasi uchun ham qimmatli ma'lumotlar berilgan. Dunyoga 3000 dan ziyod lison til va 1000 dan ziyod din mazhab borki, deb yozadi Behbudiy. Har biri o'zlarini haq va boshqani botil biladur. Aqllik hakim va alloma odamlarning tahqiq va iqroriga qaraganda, dunyoda dini islomdan boshqa aql va hikmatga muvofiq va mustaid tamaddun bir din yo'qdir. Oni uchun har mazhabdagi bu zamon allomalarining ba'zisi musulmon bo'ladurlarki, sharofati ilmdir. Mahmudxo'ja Behbudiy Turkiston o'lkasida ochilayotgan Usuli jadid maktablari uchun geografiya faniga oid kitobi Muntahabi jug'rofiyai umumiy va Namunai jug'rofiya darsligidan tashqari yana Madhali jug'rofiya umroniy, ya'ni aholi geografiyasiga kirish, Muxtasari jug'rofiyai rusiy, ya'ni Rossiyaning qisqacha geografiyasi darsliklarini ushbu darsliklarga ilova sifatida Turkiston, Buxoro va Xiva xaritasini bosmadan chiqardi. Behbudiyning ushbu asarlari bilan chuqurroq tanishar ekanmiz, zamondoshi geograf Olim Hoji Yunusov faoliyati bilan u yaratgan va Samarqand ko'rgazmasida namoyish qilgan globus bilan tanishgan ko'rinadi. Behbudiy darsligining muhim ma'rifiy va metodik jihatlari shundaki, muallif darslikni yaratishda Turkiston aholisining geografiya va unga aloqador fanlar bo'yicha bilim saviyasini e'tibordan soqit qilmagan. Darslikda ifodalangan geografik jarayonlar hozirgi kun nuqtai nazaridan juda sodda, ibtidoiy ko'rinsa-da, bu metodik jihatdan juda to'g'ri yo'l edi. Chunki xalqimizning 20-asr boshidagi geografiya fani sohasidagi bilim darajasi shuni taqozo qilar edi. Darslikdagi har bir bob, mavzu yoritilganda, Turkiston tabiati, xo'jaligi, aholisi va boshqa geografik jihatlardan misollar keltiriladi. Bu bilan muallif darslikni vatan o'lkashunosligi ma'lumotlari bilan bog'laydi. Bu esa o'z navbatida o'quvchilarda ona vatanga muhabbat tuyg'ularini shakllantirishda muhim vosita hisoblanadi. Mahmudxo'ja Behbudiy Usuli jadid maktablari tarmoqlarini kengaytirish, zamonaviy o'qituvchilar tarbiyalash sohasidagi Munavvar Qora Abdurashidxon o'g'li faoliyatini qo'llab-quvvatladi. Unga madadkor bo'ldi. Turkistonda muallim chiqarmoq uchun Dorul muallimin bo'lmasa ham, har shaharda usuli ta'limdan xabardor 1-2 nafar muallim albatta bordir. Ana, muallimlikka talib kishilarni ularning huzuriga yuborib, 3-4 oy zarfida usuli ta'limdan xabardor qildirmoq mumkindir. Agar bilfarz ushbu xizmatni muallimlarimiz iltizom qilmasalar, u holda muallimlikka havaskor yoshlarni biroz zahmatlik bo'lsa ham, to'g'ridan-to'g'ri Toshkentga Munavvar Qora janoblarning maktabiga yubormoq kerakdir. Mushorun ilayhning bunday taliblarni mamnuniyat qabul qilmoqlariga amindirmiz. İşte muhtaram qarindoshlar, millatimizning tilagi va eng zo'r ehtiyoji ushbu shaylar ediki, nazari oliylaringizga arzu taqdim etdik. Padarkush haqida. 20 asr boshlarida hayotdagi tub o'zgarishlarga monand holda o'zbek adabiyoti va san'atiga yangi janrlar muvaffaqiyatli ravishda kirib kela boshladi. Hayot va jamiyatda mavjud bo'lgan muammolar haqida chuqur o'ylaydigan, fikr yuritadigan yozuvchilar oldida mislsiz keng imkoniyatlar ochildi. Tashqi adabiy ta'sirlar mumtoz adabiy an'analarga tayanib kelgan
Mualliflar oldiga xarakter, shakl, uslub va tomoshabinga munosabat borasida yangi vazifalarni qo'ya boshladi. Mana shu an'analar doirasida ijod etgan mahalliy adiblar yangi o'zbek adabiyotining yetakchilariga aylandilar. Badarkush shu tariqa maydonga keldi. Behbudiy Markaziy Osiyo ijodkorlari orasida birinchi milliy dramatik asar yozdi. Ungacha mazkur hududda na turkiy, na forsiy tilda drama janrida birorta asar yaratilgan edi. Behbudiy davri uchun bu katta hodisa edi. Asarning dunyo ko'rishi oson kechmadi. Bunga sabab, birinchidan, Chor hukumati mustamlaka Turkistonning ma'rifat yo'liga kirib, o'z huquqini tanishdan manfaatdor emas edi. 1916-yildagi Turkiston general-gubernatori Kuropatkinning o'z kundaligida yozgan va bugun juda mashhur bo'lib ketgan "Biz tub joy xalqni taraqqiyotdan, maktabdan, rus hayotidan 50 yil chetda tutdik" degan so'zlarni eslash kifoya. Ikkinchidan, turg'unlik va tutqunlik tufayli avj olgan jaholat, mutassiblik. Kimiki sahnada ko'rsang, oni jasorati bu deb yozgan edi shoir Tavallo. Bu bejiz emas. Xullas, 1911-yilda yozilgan Padarkush dramasi 1913-yildagina bosilib chiqadi. Kitob jildidagi Borodino jangi va Rossiyaning fransuzlar bosqinidan xalos bo'lishining yubiley sanasiga bag'ishlanadi degan yozuv va uning Tiflis senzurasining ruxsati bilan chop etilishi shuni ko'rsatadiki, ish oson ko'chmagan. Pyesa bosilib chiqqandan keyin ham uni sahnaga qo'yish uchun yaqin 1 yil vaqt ketdi. Muallif bu haqidagi xatlarga javoban kinoyamuz, Turkistonda bekor odam yo'qki, xalq uchun ishlasa, bekor kishi yo'qki, teatr sahnasiga chiqib masxarabozlik qilsa deb yozgan edi. Zamonaviy drama shu davrdagi barcha hayotiy muammolar va mumtoz adabiyot an'analaridan ancha uzoq bo'lsa-da, u boshqa janrlarda yozilgan asarlardan farqli o'laroq ijro etish, ko'rsatish xususiyatiga ko'ra mahalliy aholi ko'ngliga birdek yo'l topa oldi. Mana shu muhim jihatiga ko'ra yosh o'zbek dramasi jamiyatda jiddiy islohotlar zarur bo'lib turgan bir paytda muhim ma'rifiy tarbiya vazifasini bajardi. Padarkush o'zbek dramachiligining hamma yakdil e'tirof etgan birinchi namunasidir. Mutaxassislar uni ham janr ham mazmuniga ko'ra yangi o'zbek adabiyotini boshlab bergan bir asar sifatida baholaydilar. Muallif milliy fojia atagan. Uch parda, to'r manzarali bu drama hajman juda ixcham. Mazmuni nihoyatda sodda va jon. U jaholat va nodonlik, o'qmagan bolaning buzuq yo'llarga kirib o'z otasini o'ldirgani haqida hikoya qiladi. Behbudiyning o'zi ixcham milliy tragediya deb ta'riflagan bu asar millatning farzandlarini o'qitish, ma'rifatli qilish, o'zi mansub bo'lgan jamiyatni yuksaltirishga har jihatdan qodir bo'lishga qaramay bu ezgu amallarni bajarishdan bosh tortgan kishilarning qismati haqidagi bashorat edi. Behbudiy asar g'oyasini keskin ziddiyatlar, to'qnashuvlar, xarakterlar kurashi asosida ko'rsatishdan ko'ra, dramaning ayrim qismlarida ta'lim-tarbiya orqali mamlakatni rivojlantirish mumkinligi hamda turkistonlik yoshlarning ilm olishdan bosh tortishlari yomon oqibatlarga olib kelishini ko'rsatishga, ya'ni didaktik tasvirga urg'u beradi. Orqa oldini o'ylamagan boyning Toshmurod ismli o'g'li bor. O'g'li o'qimagan, boy atrofdagilarning gapiga kirmaydi. O'g'lini o'qitmaydi, oqibatda u ko'cha bezorlarga qo'shiladi. Restoranda maishatga puli yetmay, sheriklarini tunda uyiga boshlab keladi. Boy uyg'onib, ularni sezib qoladi. Boyni o'ldirib, pulini olib ketadilar. Xulosa, jaholat va nodonlik otaning ham, bolaning ham boshiga yetadi. Agar butun millat shu ahvolga tushsa-chi? Dramada ilgari surilgan jiddiy muammolar, ta'lim va tarbiyani kuchaytirish, xalqni asriy jaholat, qoloqlikdan qutqarish, jinoyat va jazo, majburiyat va mas'uliyat singari ijtimoiy munosabatlar sodda va ta'sirli ifodalangan.
Dramada ilk bora Turkistonliklarga o'z tilida tipik obrazlar, tipik xarakterlar orqali jiddiy hayotiy muammolar ochiqchasiga gapirilgan edi. Ilimsizlik, jaholat, to'g'ri yo'ldan adashish, oilagi baxtsizlik, chinakam kulfat keltirishi ta'sirli dialoglarda aks ettirilgani uchun sahnadagi harakatlar tomoshabinni hayratga solib, butun vujudini qamrab oladi. Sahnadagi voqealarni to'g'ri idrok qilgan har qanday tomoshabin Turkistonning asosiy fojiyasi nimadan iborat ekanligini ko'rib yig'laydilar. Mamlakat yoshlarini o'qitish orqali yangi hayotga olib chiqish zarurligini tushunadilar. Jadidlar jamiyatni rivojlantirish omili birinchi navbatda ma'rifatga, ta'lim-tarbiyaga bog'liq ekanligini yaxshi anglab yetgan edilar. Shu tufayli Padarkush dramasida bu yetilgan hayotiy muammo eng dolzarb masala sifatida kuyunchaklik bilan ko'rsatiladi. Domula bilan boy o'rtasida ilm va boylik qudrati xususidagi murosasiz suhbat konflikt darajasiga ko'tarilganda boy agar men o'g'limni o'qitmasam nima bo'ladi deb so'ramaydi. Bu oldindan qabul qilingan xulosa edi. Boy o'z farzandini o'qitmagani uchun gunohkor va u gunohkor sifatida o'z jazosini oldi. Ozgina pul uchun qilingan shafqatsiz qotillik o'tkir kinoya bilan qorishib ketadi. Chunki boy oqibatsiz farzandini to'g'ri yo'lga solib, o'z hayotini saqlab qolishi mumkin edi. Lekin ikkinchi tomondan bunday yo'l bilan johil farzanddan omon qolishga kafolat yo'q edi. Toshmurod ma'rifatdan, ilmdan bebahra, xasis, ochko'z maishatboz bo'lib o'sgan. Ulfatlari tungi maishat uchun ketadigan pulning katta qismini undan undirishga harakat qiladilar. Chunki u do'stlari orasida ancha badavlat edi. Behbudiyning adabiy qobiliyati qotillikning asosiy sababchilaridan biri bo'lgan Lizani axloqsiz ayol sifatida ko'rsatishda ham yorqin namoyon bo'lgan. Muallif Liza orqali barcha e'tiqodli musulmonlarga yot bo'lgan, ularda nafrat, jirkanch uyg'otadigan tipik obrazni kashf qildi. Turkistonga kirib kelayotgan Yevropacha hayot illatlarini rad etadi. Ayni zamonda Behbudiy Liza obrazi va jamiyatdagi yaramas odatlarni qoralash yo'li bilan senzuradan qochishga muvaffaq bo'ldi. Maishatxonadagi Artun ham na turkistonlik, na arman millatiga xos bo'lmagan ajnabiy qiyofasiz inson sifatida ko'rinadi. Behbudiy asari uchun og'ir dolzarb mavzu tanlangan. Asardagi ozgina hissiyot va g'azab, nafratni hisobga olmaganda, unda hech qanday romantik yoki tuyg'ularni ifodalovchi o'rinlar yo'q. Asarda ma'rifatdan uzoq bir oila qismati orqali mustamlaka Turkistonidagi ayanchli hayot, nursiz turmush va qoloq musulmonlarning bema'ni qarashlari bilan bog'liq baxtsiz oqibatlar mahorat bilan ko'rsatiladi. Behbudiy dramani milliy fojia deyishi bilan birga uni oddiygina qilib, qayg'ulik voqea deb ham atagan. Behbudiy mazkur drama orqali jaholat, fikr, dunyoqarashni o'zgartirish bilan birga turkistonlik tomoshabinlar ko'nglida afsus, nadomat tuyg'ularini uyg'otishni maqsad qilib olgan edi. Padarkush dramasi kichik dramatik lavha bo'lishiga qaramasdan uchqur fojiaviy mazmun kasb etgan. Drama asosidagi eng muhim g'oyaviy ijtimoiy masalalar jadidlar va ularning maqsadlari bilan uyg'unlashib ketgan. Shuningdek, yangilik tarafdorlarida uchraydigan nuqsonlar ham jadid obrazi zimmasiga yuklatiladi. Behbudiy ularni foydasiz, xalqiga yurtiga naf tegmaydigan ilm egasiga aylanib qolayotganiga achinadi. Quruq nasihatchilikni qoralaydi. Dramadagi ba'zi personajlar uchun tanlangan ismlarda ham kuchli majoziy ma'nolar bor. Pichoq ko'targan yovuz Allohning quli Tangri qul edi. Yana boshqa kim bo'lishi mumkin? Qudratli Allohning o'zi ham ma'rifatsiz, johil, islom an'analari, shariat qonunlari va ruhoniylarning tanbehlarini, ziyolilarning pand-nasihatlarini pisand qilmaydigan, tahqirlaydigan musulmonlarga dahshatli jazo berib, ogohlantirayotgandek ko'rinadi. Muallif Tangriqul ismini bejiz tanlagan emas. Ziyoli, ilm beruvchi, aql zakovatli, ma'lumotli degan ma'no beradi. Boshqa obrazlarning ismlari ham
o'z xarakterlariga mos tanlangan. Demak, jamiyatni isloq qilish bilan bog'liq yangi g'oyalarni bayon etishda drama janri yaxshi imkoniyatlar yaratib berdi. Chunki detektiv yoki mistik shakldagi adabiy janrlar Behbudiyning ijtimoiy siyosiy maqsadini aniq namoyon qila olmas edi. Amerikalik olim Edward Olwardning fikricha, o'sha davrda yaratilgan boshqa dramalar Behbudiyning Padarkushi kabi muvaffaqiyatli chiqmagan. Asar dialoglaridagi ayrim detallar muallif fikrini ifodalashda kalit vazifasini bajaradi. Bir lahzada hamma narsasidan mahrum bo'lgan eri o'ldirilgan ayol shunday baqirib dod soladi. Hey Juvon Mark Toshmurod, qonqus, koshki chechakda ketsayding. Voy Padarkush. Aynan shu daqiqada Domla boyning xotiniga tanbeh beradi. Bu badbaxtlik va musibatga sabab jaholat va nodonlikdir. Bema'nilik va tarbiyasizlikdir. Uyingizni nodonlik buzdi. 4-chi ko'rinishning so'nggi daqiqalarida ziyoli tomoshabinlarga qarata shunday xitob qiladi. Agarda bularni otasi o'qitsa edi, bu jinoyat va padarkushlik alardan sodir bo'lmas edi. Oh, haqiqatda boyni o'ldirgan va bu yigitlarni azobi abadiyga giriftor qilgan beilmlikdir. Behbudiy ijtimoiy va siyosiy maqsadlarini asarga singdirish uchun qadim turkistonliklar amal qilgan adabiy o'yinlar, kinoya va qochiriqlar ko'p. Ma'noli so'zlardan mahorat bilan foydalanadi. Behbudiy o'z yurtdoshlarini chinakam qotil kim va uni uchun bu jinoyatga qo'l urgani haqida jiddiy o'ylab ko'rishga majbur qiladi. Padarkush dramasi Toshkentda 1914-yilning 27-fevralida qo'yildi. Avloniyning Turon truppasi Kolizey, hozirgi savdo birjasi binosida o'z faoliyatini mana shu Padarkush bilan boshlagan edi. Spektakl oldindan Munavvar qori teatrining jamiyat hayotidagi roli va o'rni haqida nutq so'zlaydi. Boy rolini Abdulla Avloniyning o'zi ijro etadi. Mahalliy matbuot bu kunni tarixiy kun deb yozadi. Turon truppasi 1914-1916-yillarda bu spektakl bilan butun Farg'ona vodiysini aylanib chiqdi. Padarkush Turkistonni junbushga keltirgan qirg'inbarot inqilob yillarida ham sahnadan tushmadi. Bir tomondan millatni ma'rifat va taraqqiyot sari undashda buyuk rol o'ynagan bo'lsa, ikkinchi yoqdan professional o'zbek teatri va dramachiligining maydonga kelishi hamda taraqqiyotida muhim xizmat qildi. Bu asarning o'z davrida adabiy harakatchilikka yetkazgan ta'siri haqida qaydlar ko'p. Buning shohidi sifatida Abdulla Qodiriyning mashhur 1913-yillarda chiqqan Padarkush pyesasi ta'sirida Baxtsiz kuyov degan teatr kitobini yozib yuborganim o'zim ham payqamay qoldim degan e'tirofni eslash kifoya. 1916-yilda Toshkentga kelib, Kolizeyda Turonning qator spektakllarini ko'rgan Samaylovich yozadi. Turkistonda yangi adabiyot maydonga keldi. Bu men uchun kutilgan hol edi. Yangi adabiyotning markazi Samarqand. Yosh qalamkashlarning bosh ilhomchisi Samarqandlik mufti Mahmudxo'ja Behbudiydir. Kutubxonasi va nashriyoti Turkiston jadidlari orasida katta shuhrat qozongan va ularning ko'zga ko'ringan vakili adabiy tanqidchilik maktabining shakllanishida katta xizmat qilgan Vadud Mahmudning ta'rifchi Mahmudxo'janing oti Turkiston tarixida ziynatlik mumtoz o'rin olishiga munosib bir otdir. Mahmudxo'ja Behbudiy Turkistonda jadidchilik harakatining rahbari sifatida xalq uchun manfaati bor amaliy ishlar bilan qizg'in shug'ullandi. Jadid maktablari tashkil etishda bosh-qosh bo'ldi. Teatr san'atiga asos soldi. Gazeta jurnal chop qildi. Nashriyot hamda kutubxona tashkil etdi. U siyosiy, ma'rifiy, madaniy, iqtisodiy, ijtimoiy sohalarda birdek xizmat qildi. Behbudiy kutubxonasi Behbudiyning millat taraqqiyoti uchun boshlab bergan xayrli ishlari qatorida turadi. Samarqanddagi dastlabki mahalliy gazeta va milliy jurnalning noshiri, birinchi milliy drama muallifi, Turkistondagi usuli jadid maktablarining Qosimov ta'kidlaganidek, birinchi nazariyotchi va amaliyotchi, eng birinchi darsliklar muallifi bo'lgan Behbudiy kutubxona tashkil qilishda ham birinchilardan bo'ldi. Ushbu kutubxona
Samarqand gubernatoridan rasman ruxsat olinib, 1908-yil 11-sentyabr kuni shaharning yangi rasta qismida ochilgan. Lekin kutubxona ochilishi xabari biroz avval paydo bo'lgan edi. Bu haqda Turkiston viloyatining gazeta xabar qilgan edi. Kutubxonaning barcha rasmiy masalalari 27 bobdan iborat dasturda belgilab berildi. Turkiston viloyatining gazeta 1908-yil 27-son. Kutubxonaga a'zolik badali yiliga 3 so'm miqdorida tayinlandi. Kutubxonaning asosiy maqsadi mahalliy musulmon yoshlari, madrasa talabalarining zamonaviy ilmlariga bo'lgan intilishlarini qo'llab-quvvatlashga yo'naltirildi. Kutubxonani yo'lga qo'yishda unga safdoshlari Hoji Muin, Vasli Samarqandiy va muallim Abdulqodir Shakuriylar ko'maklashdi. Kutubxona qisqa vaqt ichida juda qimmatli ilmiy, mahalliy va xorijiy matbuot nashrlaridan iborat katta fondga ega bo'ldi. Jumladan, kutubxonada turli davlatlarda nashr qilingan diniy hamda dunyoviy kitoblar, suratli jurnallar va gazetalar, ensiklopediya, lug'atlar, xarita va atlaslardan o'qib foydalanish mumkin edi. Dastlab 200, keyinchalik 225 jild kitobga ega kutubxona kun davomida 14 soat ishlab turgan. Kutubxona ochilganiga 7 oy to'lganda uning a'zolari soni 125 nafarga yetdi va u o'tgan davr mobaynida 2000 ga yaqin kitobxonning ma'naviy ehtiyojini qondirgan edi. Dastlabki 2 yil kutubxona ishlari uchun xayrli kechdi. Kutubxonaga a'zo va yon bosuvchi ko'ngillilar yetarlicha topilib turdi. Lekin 1910-yilga kelib, uning faoliyati susaya boshladi. Buning bir qancha sabablari bor edi. Xususan, jadid qadim ixtilofi va qadimchi ulamolarning jadidlarga qarshi uydirma mishmishlari bunga asosiy sabab bo'ldi. Ilmdan bebahra va bu ishlarning fahmiga tushunib yetmagan avom esa uning zavoli uchun kurashdi. Turkiston viloyatining gazetasining 1910-yil 16-sonida berilgan xabariga ko'ra, ulamo kutubxonani kofirxona, zararli joy deb e'lon qilgan va ota-onalarga farzandlarini unday joylarga yubormasliklari to'g'risida fatvo chiqargan edi. 1912-yilga kelib esa kutubxona butunlay nochor ahvolga kelib qoldi. Moliyaviy muammo kun tartibiga chiqdi. Shunday bo'lsa-da, kutubxona Behbudiyning harakatlari tufayli faoliyatini davom ettirib turdi. 1914-yilning boshida kutubxona faoliyat ko'rsatishga qiynalib qoldi. Ushbu yilning yillik yig'ilishida kutubxonaning 15 a'zosi ishtirokida kutubxonani saqlab qolish va uning moliyaviy muammosini hal etish uchun spektakl qo'yishga qaror qilindi. Lekin bu tadbirning kutubxonani jonlantirish uchun foydasi bo'lmadi. Behbudiy uzoq yillar xalqqa xizmat qildirmoqchi bo'lgan Millat kutubxonasining taqdiriga nuqta qo'yildi. Shundan so'ng Behbudiy kutubxonani o'z hovlisiga ko'chirdi va unga Behbudiy kutubxonasi deb nom berdi. Shu munosabat bilan Behbudiy Rossiya va xorijda nashr etilgan kitob va matbuot nashrlarini arzon narxda sotilishini ham e'lon qildi. Oynaning ketma-ket 10 ga yaqin sonida sotiladigan kitoblar nomi va narxi ro'yxat qilib berib borildi. Ularni ko'zdan kechira turib, sobiq kutubxonaning qanday kitoblarga ega bo'lganini bilish mumkin. Xususan, ushbu ro'yxatda tarixi Eron, tarixi madaniyat, Usmonli Rus safari, Yaman sayohatnomasi, tarixi asotir, muxtasar tarixi madaniyat, Hindiston sayohatnomasi, ilmi hayvonot, Latoifi Xo'ja Nasriddin, Shohnoma-i Mumtoza Oli, Nizomiy kulliyoti, Bedil kulliyoti, Masnaviy Sharif, Haqiqatnoma kabi kitoblar hamda Siroj-ul-Ahbor, Afg'oniston. Qadinlar dunyosi, Qozon. Chehranamo, Misr. Hablul Matin, Kalkutta. Tarjumon, Bog'chasaroy. Mulla Nasriddin, Baku. Yulduz, Qozon. Shoro, Orenburg. Singari gazeta va jurnallarni ko'rish mumkin. Behbudiyning ham nashr ishlari bilan shug'ullanganligini tasdiqlovchi ma'lumotlar ko'p bo'lsa-da, uning nashriyoti haqida faktlar yetarlicha emas.
Ushbu nashriyot o'z bosmaxonasiga ega bo'lmay, balki kutubxona tarkibida faoliyat yuritgan va Behbudiy o'zi nashrga tayyorlangan kitoblarni Samarqanddagi bosmaxonalarda chop ettirgan. Sababi bir paytda ham kutubxona ham bosmaxona faoliyatini mablag' va uskunalar bilan ta'minlash boshqacha sharoitni talab qilardi. Nashriyoti Behbudiyada ilk bor Behbudiyning turkiy tilda tuzgan Turkiston, Buxoro, Xiva xaritasi, darslik qo'llanmalari, Padarkush dramasi va Fitratning Sayyohi Hindi asari urushchaga o'g'irlib chop etilgan. Garchi bu kitoblar narxi belgilab qo'yilgan bo'lsa-da, Behbudiy ularni o'z masorifi bilan bosib tarqatdi. Behbudiy o'z rahnamoligida ochgan maktablar uchun darslik yozgan. Nashr ettirgan va ularni tekinga tarqatgan yagona muallim edi. Kutubxonalar tarkibiga kiruvchi nashriyotlar faoliyati bugungi kunda ham davom etayotgan jarayondir. Behbudiya kutubxonasi hamda nashriyoti Behbudiya ham birgalikda xalqqa xizmat qilgan. Behbudiyning jadid qiyofasini yoritib turuvchi ziyo maskanlari edi. Behbudiya kutubxonasi va nashriyoti Behbudiya 1908-1915 yillar orasida faoliyat olib bordi. Kutubxona fondidagi noyob asarlar va qo'llanmalar ko'pchilik kitobxonlar ehtiyojini qondirdi. Nashriyoti Behbudiyaning sa'y harakatlari bilan chop etilgan xarita va darsliklar maktab muallim va shogirdlari uchun ko'p yillar xizmat qildi. Behbudiy va matbuot. Mahmudxo'ja Behbudiy butun Rossiya imperiyasidagi ilg'or, xurf fikrli, islohotchi musulmonlar bilan muntazam aloqada bo'lib turgan. Ayniqsa, u Qrim tatar ma'rifatparvari, Rossiya musulmonlar orasida yoyilgan jadidchilik, yangilanish harakatining asoschisi Ismoil Gasperinskiyning sodiq muxlislaridan, shogirdlaridan biri desak xato bo'lmas. Chunki uning fikrlari, qarashlari ko'pincha Gasperinskiy tutgan yo'lga, olib borgan ishlarga muvofiq tushgan. Bu holni Behbudiyning o'zi ham maqolalarida tilga oladi. Nemis olimasi professor Ingeborg Baldauf ta'kidlashicha, Behbudiy Gasperinskiyning musulmon jamiyati ijtihod eshiklarini lang ochib, yaxshilik tomon yuz tutadi. Hozirda hukm surib turgan bid'at, xurofotdan xalos bo'ladi degan fikrlarni jon dildan ma'qullar. O'zi ham shu fikrda edi. Behbudiy Turkiston aholisini ma'rifatli, bilimli qilishda juda sermahsul, sermazmun faoliyat olib bordi. Yana Hoji Mo'in so'zlari bilan aytadigan bo'lsak, Behbudiy afandi qo'liga qalam olib, Turkistonning yangilik va yuksalishiga hormay tolmay, talashib tortishib xizmat qilgan birdan bir muharrir va yo'lboshchi edi. Uning ushbu faoliyatining eng muhim bir qismini jurnalistik gazetachilik tashkil qiladi. U bir qancha vaqtli matbuot nashrlarini chiqarish bilan birga Xurshid, Tujjor, Haqiqat, keyinchalik Shuhrat kabi mahalliy gazeta va jurnallarda ishtirokidan tashqari Kavkaz, Qrim, Volga bo'yi musulmonlarning vaqtli nashrlarida ham faol qatnashib turgan. Behbudiy afandi yozadi Hoji Mo'in. Kavkaz, Tatariston va Turkistonda chiqqan matbuotda doim adabiy, ilmiy, ijtimoiy va siyosiy maqolalar yozib turar edi. Behbudiy jami 18 vaqtli matbuot nashrida faol qatnashgan va jami maqolalarning soni 200 ga yaqin bo'lgan. Hoji Mo'in ko'rsatgan bu nashrlar orasida Turkistondan tashqari nashr qilingan Tarjumon, Vaqt, Shoro, Tirik so'z, Ulfat, Irshod, Toza hayot kabi o'z davrining mashhur gazeta va jurnallarni ko'rishimiz mumkin. Behbudiy maqolalarining aksariyati Turkiston maktab madrasalarining islohi, bu borada qilinayotgan sa'y-harakatlar haqida edi. Behbudiy maqolalarining ko'bisi muhim mavzularda yozilgan bo'lib, hanuz eskirgan emas va bu kunlarda ham biz uchun dasturlamal bo'la turgan foydali so'zlardir, deb yozadi o'z vaqtida Hoji Mo'in. Masalan, uning tarjumondagi Turkistonda maktab lisoni 1909-14-21 sonlar maqolasi maktab lisoni tahsilasi bobinda bahs bo'lib,
Bunda Behbudiy Turkistondagi maktablarda tahsil bir tilli emas, bir necha tilli bo'lishini yoqlab chiqqan edi. Behbudiyning Turkistondan tashqaridagi vaqtli nashrlardagi faoliyatini kuzatar ekanmiz, unda vaqt jihatdan ma'lum bir chegaralanishni kuzatamiz. Ya'ni 1909-1913 yillar orasida u o'sha nashrlarda faolroq ishtirok etgan va o'z maqolalariga Muftiye Darul Qazo Mahmud Hoca ibn Behbud Hoca, Darul Qazo muftilardan Mahmud Hoca Behbudiy kabi imzolar qo'ygan. Shuni sochinarliki, Turkiston jadidlarining yetakchisi bo'lgan Behbudiyning o'lkadan tashqaridagi vaqtli matbuotda e'lon qilingan maqolalari haligacha to'planib, tadqiq etilmagan. Bu Behbudiy ijodini o'rganishda hozirgi tadqiqotchilar oldida turgan dolzarb vazifalardan biri hisoblanadi. Mahmud Hoca Behbudiyning Turkistondan tashqaridagi vaqtli matbuot nashrlaridagi faoliyatini tadqiq qilish davomida uning bir necha hozirgacha noma'lum bo'lgan maqolalari topildi. Ulardan biri Abdurashid Ibrohimov tomonidan nashr qilingan Islom dunyosi jurnalida chop etilgan Tulobi kiroma, ya'ni aziz talabalarga murojaat maqolasidir. Maqolaga Samarqand Mahmud Hoca Behbudiy imzosi qo'yilgan. Ushbu maqolada Behbudiy asosiy urg'uni madrasa talabalari tahsil olayotgan darsliklar mazmun mohiyatini anglatishga, yangi davr talabasi yangicha fikrlar beradigan zamonaviy darsliklardan o'qib, o'rganishlarga qaratgan. Bu maqolada muallif zamonda tenglar bilan bir safda qadam tashlash uchun 500 yil oldin yozilgan asarlardan emas, dunyo kashfiyotlari, ixtirolari, yangi fikrlari bilan sug'orilgan yangi ilmiy asarlar yaratilishi va ular asosida talabalarga tahsil berilishi kerakligiga alohida e'tibor qaratadi. Behbudiyning ushbu fikrlari hozirgi zamon tahsili uchun ham hali hamon dolzarbligini yo'qotgan emas. Shuningdek, Behbudiyning shu kunga qadar noma'lum qolgan maqolalaridan biri bu Siroti Mustaqim jurnaliga yuborilgan maktubi. Behbudiy boshliq Samarqand jadidlarining o'sha vaqtdagi Turkiya ziyolilari bilan bo'lgan aloqalari, u yerdan olingan matbuot hamda davrda kechgan ijtimoiy siyosiy jarayonlarga aniqlik kiritish nuqtai nazaridan ushbu maktubning ahamiyati kattadir. Maktubda mashhur sayyoh ulamo Abdurashid Ibrohimov samarqandlik jadidlar unga o'zlarining yuksak hurmatlari va salomlarini jurnal tahririyatidan yetkazib qo'yishlarini iltimos qilgan. Bu faktning o'zidan Abdurashid Ibrohimovning O'rta Osiyoga qilgan 1908 yildagi safari davomida Samarqandga kelgani va u yerdagi ma'rifatparvarlar bilan ko'p muloqot qilganligi hamda iliq taassurot qoldirganini kuzatish mumkin. Bundan tashqari, xorijiy matbuotga obuna bo'lish va olish yo'llari haqida ham Behbudiy ma'lumot berib o'tadiki, bu ham jadidlarning tashqi aloqalari qay darajada shakllangani, aloqa vositalari va boshqalar haqida umumiy xulosalar chiqarish imkonini beradi. Oyina haqida. 1913 yildan Behbudiy matbuot ishlari bilan shug'ullanadi. Apreldan Samarqand gazetasini chiqaradi. Gazeta turkiy va forsiy tillarda haftada 2 marta, dastlab 2, so'ng 4 sahifada chop etilgan. 45 ta sonidan keyin moddiy tanqislik tufayli chiqishi to'xtagan. O'sha yilning 20-avgustidan u Oyna jurnalini chiqara boshlaydi. Bu suratli haftalik majala asosan o'zbek tilida bo'lib, unda ixcham forsiy she'rlar, maqolalar, ruscha e'lonlar ham berib borilardi. Boshda haftada bir marta va ikkinchi yildan e'tiboran 15 kundan bir qatla chiqib, 20 oy chamasi davom qildi. Kavkaz, Tatariston, Eron, Afg'oniston, Hindiston va Turkiyagacha tarqalar edi. Jadidlarning sevikli jurnallari edi. Shuning uchun ular tomonidan hurmatlandi, sevib o'qildi, deb yozgan edi Ziyo Said. Jurnal redaksiyasi muharrirning yangi shahardagi uyida joylashgan bo'lgan. Behbudiy Oyna jurnaliga muharrirning eng qizg'in ijod pallasi aks etib turgan ko'zgu sifatida qarash mumkin. Turkiy va forsiy o'rta shevada chiqqan ilk jurnal Oyna xalq orasida ancha mashhur bo'lgan. Birgina Turkistonda emas, dunyo musulmonlari orasida yaxshigina shuhrat va e'tibor qozongan Oyna millat uchun yasalgan edi.
Majala bizniki emas, millatnikidir, deb ta'kidlaydi Behbudiyning o'zi. Haqiqatan ham, Turkistonga xizmati buyuk deb e'tirof etilgan oyna bu yilda og'ishmay ijod qildi. O'lka xalqlarining fikriy uyg'onishiga katta hissa qo'shdi. Behbudiy jurnalni Mirot, Ko'zgu, Zerkala, Oyna deb 4 tilda nomladi va u forscha nomi bilan shuhrat topdi. Oynaning maqolalari o'zbek va tojik tillarida yozilgan. Buning ko'proq ulushi o'zbek tiliga to'g'ri keladi. Jurnal rus tilida reklama va e'lonlar berib borgan. Jurnalning daxili ichki xabarlar ruknida Turkiston ijtimoiy, maishiy, ma'rifiy hamda siyosiy hayotida ro'y berayotgan yangilik va o'zgarishlar yoritilgan maqolalar berib borilgan. Xorijiy xabarlar ruknidagi maqolalarda asosan xorijda ro'y berayotgan siyosiy va ma'rifiy jabhadagi xabarlar berilgan. Adabiyot rukni o'z ichiga adabiy tanqidiy maqola va parchalar, taqriz va she'riy asarlarni olgan. Ilmiy maqolalar ruknida Behbudiy va uning zamondoshlari hamda xorij sharqshunoslari, xususan Vyatkinning tarix, geografiya, tilshunoslik, astronomiya, anatomiya, arxeologiyaga doir kuzatishlari e'lon qilib borilgan. E'lonlar ruknini jurnal va mushtariylarning o'zaro axborot almashish minbari bo'lgan deyish mumkin. Idoraga kelgan ayrim maktublar va muharrirning ularga javoblari, yangi ochilgan maktab va kutubxonalar, nashr etilgan kitoblar e'loni ushbu ruknning asosini tashkil etadi. Jurnal sahifalarini tadqiq etish jarayonida uning birinchi yilidagi sonlarida turli mavzudagi maqolalarga keng o'rin berilgan bo'lsa, ikkinchi yilga kelganda esa oynaning tanqid kuchi biroz susaygan. She'riy parchalar miqdori ortib ketganligini kuzatish mumkin. Xususan o'quvchilardan biri yuborgan maktubda bu hol shunday ta'rif etilgan. Oyna bultur mushtariylarga ko'zingni och deb qichqirar edi. Bu yil esa xonadonlarni beshikda tanbur aytib uxlamoqdadirki, ilgarigi maslakida davom etsin. Biroq katta rejalar bilan ish boshlagan jurnal mushtariylar tomonidan yetarlicha qo'llab-quvvatlanmadi. Uning tashkil etilgandagi ehtiroslar otashi tez so'ndi. Barcha ishlar birgina muharrir zimmasida qolib ketdi. Bu esa o'z navbatida jurnal saviyasiga ta'sir etmay qolmadi. Hamma masalada bo'lganidek, oynaga nisbatan ham muxlislar nigohida ikki xil qarash bo'lgan. Jurnal shaniga yog'dirilgan tabrik yog'murlari bilan bir qatorda oynaning tashkil topganiga ko'p vaqt o'tmay e'tirozlar bitilgan xatlar ham kela boshladi. Fitratning jurnalda e'lon qilingan himmat va saboti bo'lmagan millatning haqqi hayoti yo'q. 1915 yil 7-son. Nomli maqolasida yuqorida aytib o'tilgan holat ancha batafsil tahlil etilgan. Xususan, butun Turkistonda bo'lmasa ham, u katta Samarqand shahrinda shul keraklik majalani halokatdan qutqadirgan bir necha himmat egalari yo'qmidir ajabo? Qani ul tabrik yomg'irlari, qani ul tashakkur to'fonlari degan isrob to'li so'zlarni ko'rish mumkin. Yana bir jihatdan olib qaraganda, bu tanqidlar oynaning doim e'tiborda bo'lganligini ham dalillaydi. Lekin bu e'tirozlarning ko'pi bir-birini inkor qilardi. Behbudiy jurnalining 15-sonida xuddi o'shanday bir-biriga javob bo'luvchi xatlardan bir qanchasini chop etdi. Birinchi maktub muallifi Toshkentlik jurnalni o'z foydasi uchun xalqqa xushomad qilayotganlikda ayblaydi. Uning fikricha, oyna juda bo'sh yozadi. Yana bir maktub muallifi Qo'qonlik esa o'quvchilar ko'ngliga qattiq tegadigan va xalqni o'zidan nafrat qiladuradigan uslubda davom etsa, oyna o'z-o'zidan sinib yo'q bo'lishini aytib, bu jurnalning uslubini o'sha qattiq deb baholaydi. Alal xusus ulamo va boylarga, hatto usuli jadidlarga oyna so'zlari qattiq tegib, xalqni o'zidan nafrat qildiradur. Ulamo yomon degandan so'ngra xalq oynani o'qimay turgan bo'lur. Albatta xalqni, xususan ulamoni tanqid qilinmasin. Shu kabi oynaga yo'l ko'rsatuvchi yana bir maktubda oyna doim yomon ishlarni topib yozadi, yaxshi jihatlarni ko'rmaydi deb tanqid qilinadi. Ya'ni Behbudiy millat shaniga noloyiq deb topilgan illatlarga qarshi chiqib, oyna minbarida ularga munosabatini bildirib turganligi tanqid qilinmoqda. Maktub muallifi muharrirning bu ishlariga qarshi chiqadi. To'y va marakani kichik bo'lsin. Masorifi ozaysin, bazimlar yo'q bo'lsin deb yozar. Ammo bu nima narsalar avvaldan bor edi.
yana bo'lur. Keyingi maktublarda jurnalning tili haqida gap ketadi. Samarqandlik muallif fors tilidagi maqola va she'rlar oyna tilini og'ir qilib qo'yayotganligidan nolib, xalq anglaydigan oson o'zbaki ila yozishga chaqiradi. Yana muallif yozadi. Bizga ta'rif va fandan yozmay, har kim bila turgan va qiziqadurgan xabar va g'alati ajoyibotlardan yozing. Bu oynangiz qiziq emas. Oshxona g'azallar ko'proq yozilsa yaxshi bo'lardi. E'tiroz kayfiyatidan ko'rinib turibdiki, maktub egasi oddiy avom vakili. Navbatdagi maktub mazmuni esa yuqoridagisining aksi. Oyna tilini avomcha va ko'chaga qilib yuborilib tur. Buni avom o'qimaydi. Oshiqlari o'qiydir. Maktub muallifining fikricha, jurnal avom uchun emas, uning unifani narsalardan ko'proq yozib, ilmiyroq qilish kerak edi. Maktublar ichida birgina fors tilida yozilgani ham bo'lib, uning muallifi Munzim Buxoriy edi. Munzim forsiy tilining hozirda keng yoyilib borayotgani holda, nima sababdan oyna forscha kam yozadi deb savol qo'yadi. Mushtariylar ro'yiga qarab, aqalli jurnalning yarmini bo'lsa ham forsiy she'r va maqolalar bilan boyitish lozimligini maqbul deb taklif kiritadi. Behbudiyda esa forsiy va turkiyga bir til, ya'ni musulmoniy deb yondashish mavjud bo'lgan. Ko'rinib turibdiki, o'quvchilarning oynadan ko'ngli to'lmagan. Maqola yo'llovchilar kam bo'lgani sababli muharrirning ko'proq ijod qilishiga to'g'ri kelgan. Bir xil uslub ham o'quvchilarni zeriktirishi tabiiy. Jurnalning ba'zi sonlariga nisbatan 24-sahifani hammasi Mahmudxo'janing qalami ila to'ladur desak ham bo'lar. Sababi yuqorida aytilganidek, maqola yuboruvchilar siyraklashib qolgan edi. Behbudiy bularga javoban oyna sahifalari har kimga ochiqligini ta'kidlaydi. Oyna jurnali juda oz mushtari bilan 2-chi yilni boshlaydi. Uning zimmasiga yog'ilayotgan talabalar esa yanada kuchayadi. Endi mushtariylar jurnalni boshqa nashrlar bilan solishtira boshladi. Buxorolik bir maktub yo'llovchi oynaga Sadoi Turkiston imlosini qabul qilish taklifi bilan chiqadi. Namanganlik muallif oynani sho'ro va dirilikdek qilib chiqarilsin deb keskin talab qo'yadi. Behbudiy Samarqanddagi matbuot ishlari mukammal emasligini, dirilik va sho'rodek chiqarmoq uchun yana 15-20 yil vaqt kerakligini tushuntirishga urinadi. Mirmuhsin Shermuhammedov 1895-1929 ham o'z maktubida jurnal mundarijasini sho'ro kabi avvalgi sahifada yozilishini so'raydi. Hamma talablarning qondirilishi ilojsiz bo'lgani sababli Behbudiy bularni ijrosiz qoldirgan deb taxmin qilish mumkin. Qarshi fikrlar yozilgan mavzularning biri muharaba, jang xabarlari edi. Harbiy va siyosiy xabarlar Turkiston matbuotining eng ko'p o'quvchi to'play oladigan mavzulardan biri bo'lgan. Bunday xabarlar gazetada berish uchun qulay bo'lib, jurnal oyda bir yoki ikki marta chiqquniga qadar bu xabarlar o'z yangiligini yo'qotar edi. Oyna jurnalda muharaba xabarlarining berilishiga Shermuhammedov ko'p e'tiroz bildirgan. Hatto ayrim shunday iltimoslar bilan xat yo'llagan mualliflarni tanqid ostiga oladi. Muharaba xabarlari yoki sud-sudya voqealari yozilmasa yaxshi bo'lar. Nimagaki boshqa jaridalardan bul voqealar ilgariroq eshitilur. Behbudiy ham ushbu fikrlar tarafdori bo'lgan. U muharaba xabarlarini o'qish uchun Sadoi Turkiston va Sadoi Farg'onani tavsiya qiladi. Jurnal uslubini esa adabiy, ilmiy, tarixiy, faniy maqolalardan iborat bo'lishini lozim deb bildi. Idoraga keluvchi maktublarda oshxona she'r ixlosmandlari ko'p uchraydi. Shu kezlarda jadidlar orasida oshxona g'azallar yozish qattiq qoralanar edi. Ishqiy an'anaviy she'rlar butunlay inkor etilmagan. Xususan, oyna jurnalida ham badiiy jihatdan bitta ishqiy she'rlar chop etib turilgan. Faqat bu davrda adabiyot milliy ozodlik, mustaqillik g'oyalarining asosiy o'rinda turishini talab qilardi. Shu bois ma'rifiy ruhdagi bir xil she'rlar ko'p berilgan. Masalan, 1913-yildagi 1-sonda Tanbih va bayoni voqei, 1913-yildagi 3-sonda E'tirof, 1914-yildagi 4-son, 18-son va 15-sonlardagi Yig'lar biza, Ta'suf,
Hamiyat ahlini kabi she'rlar mazmun jihatdan o'xshash. Oyina jurnali ma'rifat va madaniyat tarqatishda juda katta xizmat qildi. Unda millat va uning haq-huquqiga, tarixiga, til adabiyot masalalariga, dunyo ahvoliga doir qiziqarli maqolalar, bahslar berib borilgan. Ayniqsa til masalalari muharrirning hamisha diqqat markazida bo'lgan. Behbudiy millatning taraqqiyisi uchun bir necha til bilishni shart hisoblardi. Masalan, jurnalning 1913-yil avgust 1-sonidayoq 2 emas 4 til lozim degan maqola bilan chiqqan edi. Oyna tashkil etilgan kunidan uning faoliyati va mazmunini boyitish to'g'risida turli tuman maslahatlar jurnalning oxirgi soniga qadar yonma-yon ketdi. Ularda maqolalar hajmi 2 sahifadan oshmasligi, jurnal qalinroq bo'lishi va ko'proq chiqishini xohlovchi talablar yangray boshladi. Quruq maslahatlar ko'p edi, lekin jurnalning taraqqiyisi uchun amaliy ish qiladiganlar yo'q edi hisob. Behbudiy bu istaklarni amalga oshirish uchun pul va ko'ngillilar yo'qligini, o'zining kasal nimkori holi bilan bu ishda ojizligini ochiq-oydin yozdi. Oynaning asta-sekin dars ketayotganini so'nggi sonlardan ham payqash mumkin. Avval boshida tavallodan boshlangan yuz o'g'irishlar samarqandlik ziyolilarga ham o'tdi. Hoji Muin, Said Ahmad Vasli Samarqandiy, Siddiqiy Ajziylar oynadan qalamlarini to'xtatdi. Jurnal Behbudiyning ilmiy maqola va she'rlari jamlangan to'plamga aylanib qolayotgan edi. Shu o'rinda Mirmuhsin Shermuhammedovning quyidagi fikrlarini keltirish o'rinli. Bizda yangi bir asar ko'rina boshlasa, 5-6 kun baqirib, chaqirib, she'r va maqola yozarmiz. So'ngra charchagan kishi bo'lib, o'z manfaatimizga bechora millatni qurbon qilib o'ldirib yuboramiz. Shuning uchun bizim o'rtamizda matbuot e'tiborsizlanib boradur. Ushbu arznomalardan sezish mumkinki, oyna haqiqatan ham xalq qalbiga umumiy yo'l topa olmagan. 1914-yil 52-sonidan keyin oyna o'z faoliyatini to'xtatishga qaror qildi. Biroq idoraga kelgan iltimoslar sabab 68-sonigacha davom etdi. 1915-yil 15-iyundagi 16-sondan oyna tugatildi. Idora buning so'nggi sababi qilib muharrirning betobligi va tahrir etuvchi kishining yo'qligidan deb ko'rsatdi. Bildirishnomada oynaning 17-soni chiqariladi deyilgan bo'lsa-da, jurnal qaytib dunyo yuzini ko'rmadi. Oyna jurnali qisqa umr ko'rgan bo'lsa-da, unda chop qilingan adabiy tanqidiy hamda ilmiy ma'rifiy maqola va she'rlar 20-asr adabiyotining noma'lum sahifalari haqida tasavvur beradi. Mahmudxo'ja Behbudiy ijodkorligining eng qizg'in va muhim tomonlarini ochib berishda shubhasiz oyna jurnali katta o'rin tutadi. Til masalasi. Behbudiyning faoliyati ko'p qirrali bo'lib, u ta'lim, jurnalistika, siyosat, ijtimoiy masalalar sohalarida samarali ish olib borgani bilan ham Turkiston jadidlari orasida ajralib turadi va bu faoliyat qirralarini tadqiq etilsa, Mahmudxo'ja Behbudiy Turkiston jadidlarining yetakchisi ekanligi yaqqol ko'zga tashlanadi. Uning ko'p qirrali faoliyatida til, ayniqsa adabiy til, shuningdek til o'rganish masalasi alohida o'rin tutadi. Albatta, Behbudiy qaysi sohada bo'lmasin, turli muvaffaqiyat nashrlar uchun yozgan maqolalarda o'zi Turkiston o'lkasi uchun adabiy til hisoblangan tilda yozishga harakat qilgan. Shu o'rinda Behbudiyning umumiy til yoki adabiy til hamda o'sha davr uchun o'ta dolzarb bo'lgan umum adabiy til masalasidagi pozitsiyasini aniqlashtirib olish juda muhim. 19-asrning oxiri, yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, 1883-yildan boshlab, ya'ni Tarjumon gazetasining ilk sonida Ismoil Gasperinskiyning Turkiy xalqlar uchun yagona adabiy til, Ingeborg Baldauf iborasi bilan aytganda, murosa shevasi yaratish fikrini ilgari surdi. Gasperinskiyning Turkiy xalqlar uchun umum adabiy til yaratishga qaratilgan harakati uning millat va milliylik konsepsiyasini hamda ushbu konsepsiya talqinining mahsuli deb hisoblash mumkin. Gasperinskiy tilga oid e'lon qilgan
ko'p sonli maqolalarda o'quvchilar fikrini yuqoridagi millat konsepsiyasini tushunishga qaratadi. Unga ko'ra, millat bu din va til birligi. Ushbu ikki narsadan biri yo'qotilsa, millat o'zligini yo'qotadi. Inqirozga yuz tutadi. Gasperinskiyning ta'kidlashicha, barcha millatlarning o'tmishi, kelajagi din va tilga asoslangan. Din birligi qanchalik muhim bo'lsa, adabiy jihatdan til birligi ham shu qadar muhim va bevosita taraqqiyot vositasi hisoblanadi. Gasperinskiy til birligini o'ta muhimligini ko'rsatish maqsadida hatto uni boshqa barcha birliklarning boshi va negizi darajasiga olib chiqdi. Bu jihatdan olib qaraganda turkistonliklar orasida birinchi bo'lib Behbudiy Gasperinskiyning til birligi g'oyasini keng targ'ib qildi va quvvatladi. Behbudiy bu masala yuzasidan Turkiston shaharlarida o'ziga xos so'rovnoma va tajriba ham o'tkazdi. Bu jihatdan biz Behbudiyni turkistonliklar ichidagi birinchi sotsiolog sifatida ham kashf etamiz. Behbudiy o'zining sotsiologik tadqiqoti davomida umuman gazeta o'qimagan, boshqa turkiy xalqlar tilidan xabar yo'q oddiy odamlarga turli gazetalarni o'qib eshitirdi va shu yo'sinda Turkistonning turli hududlaridan o'qib eshitirilgan gazetalarning tili bo'yicha fikrlarni jamladi. Umumiy xulosa berdi. Behbudiy o'tkazgan tajriba va so'rovnomasi asosida turkistonliklar uchun Gasperinskiyning Tarjumon gazetasi Sibirlik asli buxorolik tujjorning avlodidan bo'lgan 19. asrning oxiri va 20. asrning boshlarida Abdurashid Qozi nomi bilan tanilgan Abdurashid Ibrohimovning Murod jurnali hamda Ulfat gazetasining tili ko'proq tushunarli degan xulosaga keldi. Va chorak asrdan beri millatimizga til, qalami, qalb quvvati bilan xizmat qilgan yangi matbuotimiz raisi ham otasi janob Ismoilbek hazratlarga til bobida ergashmoq Rossiyadagi hamma muharrirlarga lozim ekanligini tavsiya qildi. Bu bilan Behbudiy ham Gasperinskiy kabi Rossiya musulmonlari birligining asosi va negizida til birligi bo'lishi kerakligini ta'kidlaydi. Behbudiy yagona umum adabiy til borasida fikrlarini davom ettirib, til birligining foydalari juda yaxshi ma'lum. Zero til birligi do'stlik, muhabbat, bir-biriga yordam va jipslashuvning asosi degan amaliy xulosaga keladi. Mavlono Rumiyning Masnaviy ma'naviy asaridan til to'g'risidagi baytlardan misollar keltiradi. Behbudiy Turkiston uchun turkiy bilan bir qatorda Forsiy tilining o'rta shevasini ilgari suradi. Bu taklifning amaliy natijasi sifatida 1913-1915 yillarda Samarqandda Behbudiy tomonidan nashr qilingan Oyna jurnalini ko'rsatish mumkin. Baldauf Behbudiyning bu tashabbusini o'z o'quvchilari bilan hamfikr va hammaslak ekanligini bildirish va ko'rsatish deb baholaydi. Turkistonda ikki tillilik masalasini Behbudiy oynani chiqarmasdan ancha ilgari 1909 yili tarjumonga yo'llagan Turkistonda maktab lisoni nomli maqolasida ko'targan edi. Behbudiy turkiy va forsiy tilining turkistonliklar uchun ahamiyatli ekaniga e'tibor qaratmoqchi bo'ldi va ikkala tilning maktab tahsiliga kiritilishi tarafdori ekanligini ilgari surdi. Behbudiy o'z fikrlarini quyidagi argumentlar bilan isbotlashga harakat qildi. Birinchisi, Turkistondagi aksariyat shahar aholisi turkiy va forsiyda bemalol muloqot qiladi. Ikkinchisi, ba'zi hududlarda bu ikki tilning qorishiq shakli ishlatiladi. Uchinchisi, rasmiy idoralarga arizalar turkiyda yoziladi. To'rtinchisi, shariy fatvolar forsiyda yozilib, turkiyda qayd qilinadi va bu usulga butun Turkistonda amal qilinadi. Behbudiy maqolasining so'ngida o'zi keltirgan isbot va dalillarga tayangan holda Turkiston maktablarida ham turkiy, ham forsiy birga o'qitilishi maqsadga muvofiq degan xulosa beradi. Behbudiy umumiy turkiy tilni Tarjumon gazetasi vositasida
o'zlashtirganligini bayon qilar ekan, onam tilim forsidir. Yozgan turkchamni ruhoniy hojam tarjumon sahifalardan tahsil etdim degan fikri bilan o'rtoqlashadi. Bu esa Gasperinskiy taklif qilayotgan adabiy yoki umumturkiy til yaratilgandan darak beradi. Shuningdek, Gasperinskiy tarafidan nashr qilingan Tarjumon gazetasining Turkiston o'lkasidagi e'tiborini Usuli jadida nomi bilan isloq qilingan va ochilgan maktablar muhtaram tarjumon ta'sirida alifbodan oxiriga qadar turkcha dars berib, Turkistonda turkchaning yoyilishiga xizmat qilganligida ham ko'rish mumkin. Bu so'zlar ham Behbudiyga taalluqli. Tarjumon va Gasperinskiy faoliyati Behbudiy e'tirofchi Turkistonda juda katta ta'sirga ega bo'lgan. Behbudiy Turkistondagi barcha muallim, ustod va muavvinlar tarjumon yordamida turkiy tilni o'rganganliklarini hamda tarjumon vositasida chorak asrdan beri zamonaviy yangi adabiyot bilan tanishish, madaniy ehtiyojlarini to'la qondirish imkoniga ham ega bo'lganliklarini ta'kidlaydi. Behbudiy turkcha yoki turkiy til deganda Gasperinskiy taklif etgan umumturkiy adabiy tilni nazarda tutadi. Begali Qosimov imperiya musulmonlari, xususan Turkiston o'lkasining taraqqiy etgan millat qatoriga qo'shilishi va oxir-oqibat mustaqillikka erishish yo'lidagi kurashda Behbudiyning Gasperinskiy bilan bir maslakda bo'lganini ta'kidlaydi. Bu maslak Gasperinskiy taklif etgan murosa yo'li bo'lib, ruslarning hamda ularning madaniyati yutuqlari yordamida ma'rifatga erishish va eng asosiysi bu yo'lda milliy xususiyatlarni yo'qotmaslikni talab etadi. Behbudiyning rus tilini o'rganish va rus madaniyatidan istifoda etish borasidagi fikrlarini uning ko'plab maqolalarida uchratish mumkin. Xususan, uning Oyna jurnalining ilk sonida chop qilingan "Emas, to'rt til lozim" maqolasida turkistonliklar zamon bilan hamnafas bo'lishlari, zamona ilmlaridan, fikrlardan bahramand bo'lishlari uchun turkiy, forsiy, arabiy va rusiy tillarini bilishlari, ularda bemalol muloqot qilish darajasiga yetishlari lozimligini ta'kidlaydi. Behbudiy bu maqolada turkiy til deganda mahalliy xalqning aksariyati so'zlashadigan o'zbakiy tilini nazarda tutadi. Unga ko'ra, to'rt tilning o'rganishga sabablar quyidagilardan iborat. Birinchisi, turkiy, ya'ni o'zbakiy, Turkiston xalqining aksariyati so'zlashadigan til. Ikkinchisi, forsiy, madrasa va udoba tilidir. Bugungacha Turkistonni har tarafindagi eski va yangi maktablarinda forsiy nazm va nasr kitoblari ta'lim berilib kelgandir. Uchinchisi, arabiy, madrasalarda o'qitiladigan barcha shariy kitoblar ushbu tilda. To'rtinchisi, rusiy. Zamon tijorat ishi, sanoat va mamlakat ishlari, hatto dini islom va millatga xizmat qilishga yararlik zamoni ilmini o'rganish uchun. Behbudiy til o'rganishga sabab bo'ladigan omillarni ko'rsatar ekan, turkiy va forsiy mahalliy xalq uchun ikkisi birday ona tili bo'lganligi uchun bizga saodat ekanligi va ushbu tillarni har bir turkistonlik tahsilsiz ham yaxshi bilishini ta'kidlaydi. Ushbu tilni mukammal bilganlar forschada bitilgan Firdavsiy, Bedil, Sadiy, Masnaviydan qanday lazzat olsa, buning barobarida turkiyda yozilgan Fuzuli, Navoiy, Boqiy, Somiy, Abdulhaq Qomit, Akrambek, Sanoiy, Nobiy, Nojiylardan yana Tolstoy, Jul Veren va ulamoi zamonaviy asarini turkiy tarjimasidan shunchalik bahramand bo'lishi mumkinligiga urg'u beradi. Behbudiy turkistonliklarni nima uchun rus tilini o'rganishga diqqatini qaratmoqchi edi? Unga ko'ra, millat o'zini boshqa xalqlar tomonidan butunlay yo'q bo'lib ketmasligi uchun ular ham tijorat, ham sanoat, ham siyosatda boshqa taraqqiy etgan xalqlar bilan bir qatorda yonma-yon harakat qilishi kerak. Turkistonliklar orasida hatto millat va vatan manfaati uchun g'arb tillarida, jumladan rus tilida yuqori minbarda turib gapirishga qodir biror kishi topilmaydi. Bu qusurlarni yo'q qilish uchun esa rus tilini o'rganish,
Rossiya universitetlarida tahsil olish hamda barcha qonunlardan xabardor bo'lmoq kerak. Behbudiy til o'rganish masalasini siyosiy masala sifatida ko'tarib chiqdi va vatan manfaati yo'lida xizmat qilishga qodir ziyolilarni shakllantirishga yo'l ochishi to'g'risida yozdi. Behbudiy ayni masalani, ya'ni rus tilini o'rganish turkistonliklar uchun ne kadar muhim ekanligini Abdurauf Fitratning munozara asariga yozgan taqrizida ham ko'targan edi. Mutaassib bo'lgan turkistonliklarga Behbudiy xorijiy tillarni o'rganishni payg'ambar ham buyurganlari haqida hadisi sharif ham keltiradiki, bu aholini kofir bo'lmasligiga eng asosiy dalil edi. Behbudiyning adabiy til borasidagi qarashlari uning 1915-yili yozgan Til masalasi nomli maqolasida aks etgan. Ushbu maqola ikki qismdan iborat bo'lib, birinchi qismda Behbudiy turkiy tilning shevalari xususida fikr yuritadi. Unga ko'ra, turkiy tilning Turkiston o'lkasida tarqalgan sheva va lahchalari 100 yillar davomida fors madaniyati va adabiyoti ta'siri ostida bo'lgani sabab, ushbu tildan juda ko'plab so'zlarni o'zlashtirgani, tub turkiy so'zlar ushbu vaqt davomida iste'moldan chiqib unutilib ketgan. Shuningdek, 14-asrdan beri muqaddas islom dini hamda Qur'on tili bo'lgan arabchadan ham turkiy til shevalarga son-sanoqsiz so'zlar kirib kelganki, ularni sheva yoki lahchalardan chiqarib tashlashning iloji yo'q. Chunki bunday so'zlarning muqobili mavjud emas. Behbudiy turli mintaqalarda yashaydigan turkiy xalqlarning tili ham turkistonliklarning tilidan qolishmaydigan darajada fors va arab tili ta'siriga tushgani, hatto ayrimlari forsiy va arabiyni u qadar ko'p oldilarki, tillari turkiy, forsiy va arabiydan qo'shilib usmonli tili ataldi. Behbudiy usmoniylik tili haqida gapirar ekan, ushbu tilda ravon yozmoq va o'qib tushunmoq uchun uch tilning adabiyot va qoidalardan boxabar bo'lish kerakligi, aks holda Usmonli shevasinda yozilgan asarlarning aksarini nafaqat Usmonli turklarning kam savodi, balki ayrim ziyolilari ham anglamas darajaga kelib qolganligini ta'kidlaydi. Behbudiy Turkiston shevalari borasida yozar ekan, u o'zini yetuk tilshunos sifatida namoyon qiladi. Behbudiy turkistonliklarning yashash mintaqasiga qarab sheva va lahchalar qay darajada fors va arab tili ta'siriga tushgani va bu jarayon barcha yerda bir holda bo'lmay, balki mavqei jo'rofiyasiga qarab har nav ekanligini tadqiq etdi. Va turkiy til qanchalar boshqa til ta'siriga tushib o'zgargan bo'lmasin, barcha lahcha ila so'zlayotirganlarning har biri boshqasini so'zg'a tushunadirganlar degan xulosa beradi. Bu esa Behbudiyning shevashunoslik borasida ham chuqur bilimga ega ekanligini ko'rsatadi. Behbudiy Turkistonda yoyilgan kitob tili, ya'ni adabiy til borasida so'z yuritar ekan, Turkiston, Buxoro va Xivada har kim o'z lahchasiga muvofiq yozsa ham bir-biriga qarib bo'lib, ahli savod, ya'ni ziyolilarning til birligi adabiy tili bir ekanligini ko'rsatib beradi. Til masalasi maqolasining ikkinchi qismi turkiy xalqlar uchun yagona, soddalashtirilgan adabiy til yaratish masalasiga bag'ishlangan. Behbudiyning ta'kidlashicha, u ushbu masalani yoritishda betarafona yondashishga harakat qilgan. Behbudiy sheva va lahja bilan adabiy til o'rtasidagi farqni ko'rsatish uchun Volga bo'yi tatarlari, Kavkaz xalqlari bosib o'tgan yo'lni tahlil qilishdan boshlaydi. Unga ko'ra, tatarlar va ozarbayjonlar nashr qilayotgan matbuot tili ko'chi tilidan necha daraja oliy ekanligi har bir gazeta o'qiydigan ziyoliga ma'lum. Hatto Vaqt gazetasi va Shoro jurnalining tili ular nashr bo'la boshlagan yildan, ya'ni 1908-yildan 1915-yilga qadar jaridalarining avvalgilari ila hozirgisini taftish qilinsa, hozirgilarni adabiyligi zohir bo'lib, tobora oliylashmoq yo'lida harakat qilmoqda edi. Albatta, Behbudiyning tatar va ozarbayjon matbuoti tili borasida bunday xulosaga kelishi uning bu yo'nalishda
ma'lum tadqiqotlar, izlanishlar, kuzatishlar hamda tahlillar qilganini ko'rsatadi. Va bu esa o'z navbatida Behbudiyning turkiy tildagi matbuotni doimiy tarzda kuzatib borish bilan bir qatorda ularning til siyosati qay darajada o'zgarib borayotganini tahlil qilib, muayyan xulosa chiqara olgan yetuk tilshunos ekanligini yana bir bor isbotlaydi. Yuqorida aytilgandek, Behbudiy bu kabi xulosaga kelish uchun sotsiologik so'rovnomalar o'tkazgan va qay matbuot tili turkistonlik oddiy odam uchun tushunarli ekanligini aniqlash bo'yicha qilingan izlanishlari natijasi Til masalasi maqolasining ikkinchi qismida o'z aksini topgan. Albatta, Behbudiyning bu kabi izlanish va tadqiqotlar olib borganini o'sha vaqtda o'ta muhim masalalardan biri bo'lgan adabiy til yaratish yoki qabul qilish borasidagi qarashlarini bildirish, o'z pozitsiyasini ko'rsatish bilan bog'liqlikda qarash kerak. Behbudiy adabiy til masalasida tilni soddalashtirish, omma tushunadigan shaklga olib kelish fikrini qo'llab-quvvatlasa-da, tilni soflashtirish, ya'ni arabcha, forscha so'zlar o'rniga muqobillarni qidirib topish va tilga tatbiq etish masalasini ijro mumkin emas, quruq xayoli fosidgina deb baholaydi. Shu bilan bir qatorda Behbudiy gazeta va jurnallarda boshqa tillardan yangi kirib kelayotgan so'zlar istalgan shaklda qo'llanilishi masalasiga to'xtalar ekan, buni bu zamonda fan va hunar taraqqiy etgani uchun va yangi chiqqan begona lug'atdagi ismlik nimarsalarga turkiy ism taqadurgan jamiyatlar barpo etib, turkiy tilimizga xizmat etadurgan kishilarni bizga yo'qligidan deb ta'kidlaydi. Bu bilan Behbudiy tilga yangi o'zlashmalarni tartibga keltiradigan ilmiy jamiyat tashkil etish masalasini ham kun tartibiga chiqaradi. Tilni soflashtirish masalasida Sadoyi Turkiston gazetasida berib borilayotgan maqolalarni tahlil qilar ekan, Behbudiy gazetaning bu harakatiga ijrosi mumkin emas orzu deb qaraydi. Sabab, asrlar davomida arab va fors tili ta'sirida qolgan turkiy tilni yana bir necha ming sanada bularning ta'siridan chiqarmoq ishiga berilsak, ma'nan va modatan va fanan mahkum millatlarning tili bo'lgan tilimizga yana taraqqiy etgan millatlarning tilidan yangi so'zlar kirib kelaveradi. Behbudiy til soflashtirish masalasida mana shunday pozitsiyani egallagan edi. Behbudiy tilni soddalashtirish borasida fikrlar ekan, arabiy ko'plikdagi so'zlarni imkon qadar turkiy ko'plik shaklida, masalan, ulum, funun, ulamo, quzzot demoq yerinda fanlar, ilmlar, olimlar, qozilar kabi yozilishini hamda gazetalarda berilayotgan kurrai arzda yashamakda bo'lgan har bir millatning o'ziga maxsus bir lisoni millisi vordur kabi gaplarni imkon qadar turkiychalashtirishni taklif qiladi. Lekin yuqorida yozilganidek, Behbudiy butun tilni soflashtirish masalasida butun fanni va ilmiy va diniy istiloh va iboratlarga muqobil turkchadan ism tayin qilmoq fikriga cho'mmoq o'zini charchatib va matbuotni zoyi qilmoqdan boshqa nima narsa emas degan fikrda qat'iy turdi. Behbudiy sodda til atrofingdagi qavmu qarindoshi ilan so'ylashmoq uchun kerak bo'lsa, adabiy va ilmiy til mavjud ilmu fan va tarixni bilmoq va alardan foydalanmoq uchun zarur deb hisoblaydi. Uningcha sodda til, ya'ni sheva yoki lahcha mintaqaga ko'ra turli bo'lishi hisobga olinsa, bu tilni adabiy deb bo'lmaydi va uni istifodaga olib kirishdan ham hech qanday ma'no yo'q. Bundan tashqari, Behbudiy Turkiston sheva va lahchalari adabiy til bo'lishiga hozircha qodir emas deb hisoblaydi. Behbudiyning bunday xulosaga kelishiga sabab ilmiy va adabiy tilni har bir qishloq va ko'ydagi onalarning tilinda bo'lmoqligi uchun boshqa taraqqiy etgan millatlar onalari kabi qorindan qoringacha o'qimishli bo'lishi kerak. Shunday ekan, Behbudiy adabiy til masalasida modomiki bizga ilmu fan kerak va modomiki turk tilining ba'zi sho'bo va lahjalarga zamonaviy, fani, diniy, tarixiy har naf kitoblar bordir. Ani o'qib fahmlamog'iga g'ayrat etishimiz lozimdir degan xulosaga keladi. Yuqorida qayd etilganidek,
Behbudiy Turkistonning avom xalqi qay gazeta tilini yaxshi tushunishi va qabul qilishi borasida o'tkazgan sotsiologik so'rovnomasi va tadqiqotining asosiy sababi ham tarjumon yoki Ulfat gazetasi tilini adabiy til darajasiga ko'tarish edi. Behbudiy o'zining bu qarashini quyidagicha izohlaydi. Dunyoimizning ilmu fanidan xabardor bo'lmoq uchun rus, nemis, fransavi, angliz, italiyoli, arabiy, joponiy tillardan birini bilmoq kerak va ularni bilmaganda Kavkaz va yo Qrim lahjai adabiyasini bilgan kishini dunyodan xabarlik bo'lishiga vosita bo'lur. Albatta, Behbudiyning adabiy til borasidagi bu kabi qarashi o'z davrida ham katta qarashliklarga sabab bo'lgan. Uning eng yaqin safdoshlaridan bo'lgan Hoji Muin Behbudiyning adabiy til borasidagi fikrlariga qarshi chiqqan edi. Hoji Muin mahalliy tilni soflashtirish va begona arabcha va forscha so'zlardan tozalash orqali uni adabiy til sifatida shakllantirish tarafdori edi. Bundan tashqari, Hoji Muin Behbudiy taklif qilgan ikki tillik, ya'ni butun Turkistonda turkiy bilan bir qatorda forsiyni ham ishlatish fikrini ham ma'qullamaydi. Ingeborg Baldaufning ta'kidlashicha, Hoji Muin o'z qarashlarining amaliy tatbiqini Behbudiy safarga chiqqan vaqtda, Oyna jurnaliga vaqtincha muharrir bo'lgan vaqtda amalga oshirishga qisman muvaffaq bo'lgan. Baldovga ko'ra, Hoji Muin qisqa muddat ichida ikki tillik bo'lgan Oyna jurnalini sof turkiy tildagi jurnalga aylantirishga ulgurgan. Behbudiy til masalasi maqolasining so'ngida hech qaysi bir til faqatgina o'z so'z boyligi bilan taraqqiy eta olmasligi, boshqa tillardan yangi so'zlar qabul qilish hisobiga rivojlana olishini ta'kidlash bilan bir qatorda tilni soflashtirish bilan vaqtni bekor sarflamasdan uning o'rniga kelar zamon uchun hozirlanaylik, o'tgan zamon uchun emas degan qat'iy fikrni o'rtaga tashlaydi. Bundan tashqari, u Turkistonning turli mintaqalari, shevalari orasida farq bo'lgani uchun ushbu shevalarda adabiy asarlar yozish ham maqsadga muvofiq emasligini ta'kidlaydi. Behbudiy adabiy til yaratish borasidagi asosiy muammo va to'siq sifatida millat onalarining savodsizligini ko'radi. Adabiy til yaratmoq uchun Behbudiyga ko'ra birinchi navbatda biz avval onamizni o'qitib, unga til o'rgatmog'imiz kerak. Adabiy tilning hamda ilm fanning rivoji millat onalarining bilimiga bog'liq ekanligini ta'kidlagan Behbudiy, birinchidan qiz bolalarning maktablarga ko'proq berish, ularni savodli qilish masalasini ko'targan bo'lsa, ikkinchi tarafdan bir adabiy til yaratish uchun imkon qadar arabcha va forscha so'zlardan kam ishlatish, sodda, boshqa turkiy tillardan keng istifoda qilgan holda yozishni taklif qiladi. Mahmudxo'ja Behbudiyning tilshunoslik borasida e'lon qilingan maqolalar orasida sart so'zi bilan bog'liq fikrlari ham bugungi tilshunoslik nuqtai nazaridan katta ahamiyat kasb etadi. Ushbu maqolalarning tahlili Behbudiy o'z zamondoshlari safidan birinchilardan bo'lib o'z etimologiyasi bilan shug'ullangan, so'zning qo'llanilish doirasi, turli xalqlarda bir so'zning qay ma'noda ishlatilishi, so'zning tarixiy, adabiy manbalarda uchrash-uchramasligi borasida izlanishlar olib borgan. Zamonaviy til bilan aytadigan bo'lsak, madaniy antropologiya fani bilan ham shug'ullanganligi ko'zga tashlanadi. Shoro jurnalida e'lon qilingan Sart so'zi majhuldir maqolasida Behbudiy ruslar tarafidan mahalliy o'troq xalqi nisbatan qo'llay boshlagan Sart so'zining ishlatilishi, turli lug'atlarda mavjud yoki mavjud emasligi, yon atrofdagi ko'chmanchi xalqlar bu so'zning nima ma'noda qo'llashi va hokazo dalillardan 24 tasini keltiradi va so'ngida Sart so'zi Turkistonning mahalliy o'troq xalqiga nisbatan ishlatilishi noo'rin ekanligini isbotlab bergan. Behbudiy ushbu maqolada sart so'zi bilan bog'liq keltirgan dalillarini tahlil qilinsa, muallif tarixiy kitoblardagi faktlardan tortib, turli lug'atlarda ko'chmanchi xalqlar nutqidagi ma'nosigacha izohlashga harakat qilgan. Bu esa o'z navbatida sart so'zining etimologiyasiga oid katta izlanish olib borganligi va Behbudiyning bu boradagi iqtidorini ko'rsatadi. Behbudiy barcha dalillarni bir-bir keltirgandan keyin maqola so'ngida
sart so'zining tarixi ham majhul bo'lganini hamda turkistonlik o'troq aholiga nisbatan sart atamasini ko'chmanchi qozoqlar tarafidan ishlatilgani bois ulardan so'ralsa, balki biror tayinli javob chiqishi haqida ruslarga tavsiya beradi. Sart so'zi bilan bog'liq oynada berilgan maqolalarning birinchisi Sho'ro jurnalida e'lon qilingan maqola nomi bilan bir xil. Sart so'zi majhuldir nomlangan bo'lsa, ikkinchisi sart so'zi ma'lum bo'lmadi sarlavhasi bilan e'lon qilingan. Behbudiy bu maqolalarda Sho'ro jurnalida o'zi hamda boshqa mualliflar tomonidan bu borada e'lon qilingan maqolalarni tahlil qiladi. Behbudiy barcha mualliflarning fikrlarini jamlagan holda sart atamasini Turkiston o'troq aholisiga nisbatan qo'llash haqorat sifatida ekanligini yozadi. Behbudiy o'z fikrlarini dalillash sifatida bir vaqtlar hunlar bo'lgani, ular butun Yevropani zabt etgani va o'sha yerda qolib hozirda nomi yo'q bo'lib ketgani bilan yevropaliklarni sizlar hunsizlar deb atash qanchalar o'rinli bo'lishi borasida fikrlarni keltiradi. Behbudiy fikrlarini xulosalar ekan, Yevropa xalqlari o'zlariga nisbatan hun atamasini haqorat deb qabul qilganidek, ayrim tarix kitoblarida Turkiston hududida qachonlardir sart atalgan bir qabila bo'lganligi yozilgani bilan yerli aholi bugungi kunda sen sartsan deb atash ham haqorat, millatni yerga urish bilan barobar ekanligini ta'kidlaydi. Behbudiyning Turkiston jadidchiligida tutgan o'rni, uning bu harakat g'oya va fikrlarini yoyilishida ijtimoiy siyosiy sohaning turli jabhalarida islohotlarni amalga oshirishdagi faoliyatini baholashda, tabiiyki, u yozib qoldirgan fikrlar, asarlar katta ahamiyatga ega. Shu ma'noda uning adabiy til, til normalari, imlosi, so'zlar etimologiyasi borasidagi fikrlari qarashlari ma'lum ma'noda Behbudiyning tilshunoslik sohasidagi faoliyatiga ham muayyan baho berishga, uning bu yo'nalishdagi harakatlariga xolisona xulosa berishga imkon tug'diradi. Behbudiyning Turkistonda keng tarqalgan turkiy tilning sheva va lahjalarini mukammal bilishi, zamonasining nisbatan taraqqiy etgan turkiy shevalarda nashr etilgan vaqtli matbuot tilini davrlashtirish, ularga muayyan baho bera olish, tahlil qila olish kabi qirralari uning turkistonlik ziyolilar orasidan yetishib chiqqan ilk tilshunos deb atashimizga dalil bo'la oladi. Shuningdek, so'zlarning tarixi, ularning kelib chiqishiga oid izlanishlarni inobatga olib, Behbudiyni hozirgi zamon atamasi bilan madaniy antropologiya sohasida ham muayyan yutuqlarga erishgan, bu sohada ham birinchilardan bo'lib izlanishlar olib borgan olim deb xulosa berishga asos bo'ladi. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, Behbudiy o'zbek tilining adabiy til sifatida shakllanishi borasida samarali faoliyat olib borgan tilshunos, sotsiolog, shevashunos, etnograf, madaniy antropolog sifatida gavdalanadi. Umuman, Behbudiyning publitsist sifatida faoliyati adib iste'dodining juda yorqin bir qirrasini tashkil etadi. U o'z umri davomida yuzlab maqolalar yozdi. O'zining millat va vatan, jamiyat va axloq haqidagi fikrlarini ko'proq maqola va chiqishlarida ifoda etdi. Uning barcha yozganlari hisoblab chiqilmagan, hatto aniqlanmaganlari qancha. Mualliflar o'zlarining ism-shariflarini o'z gazeta jurnallarida ko'pda qo'yavermaganlar. Har qanday holda ham Behbudiy g'oyat sirmahsul qalamkash edi. Ma'rifatdan siyosatga. Behbudiy 1905 yili Rossiya imperatori tarafidan e'lon qilingan manifest natijasida ta'lim sohasidagi faoliyatini kengaytiradi va siyosiy yo'nalishda ham birinchi qadamlarini boshlaydi. Behbudiyning siyosatga doir nazariy qarashlari uning Kitobi Muntahabi Jug'rofiyai Umumiy va Namunai Jug'rofiya darsligida Duma va Turkiston musulmonlari Xayrul umuru afsatuho, muhtaram samarqandiylarga xolisona arz va shu kabi maqolalarda o'z ifodasini topgan. Xususan, Kitobi Muntahabi Jug'rofiyai Umumiy va Namunai Jug'rofiya darsligida Behbudiy dunyoda mavjud bo'lgan davlat boshqaruvi usullari haqida mufassal ma'lumot beradi.
Behbudiy 20 asr boshidagi Turkistonning yirik siyosiy arbobiga aylangani, uning sotsializmga bo'lgan munosabatida yaqqol ko'rinadi. Behbudiy o'sha yillari sotsialistik ta'limotni keskin rad etgan butun Rossiya musulmonlarining partiyasi Ittifoqul Muslimin va ushbu partiya birgalikda faoliyat olib borishga kelishgan kadetlar partiyasi qarashlarini ma'qul ko'rgan. Behbudiyga ko'ra, sotsialistik mafkura nafaqat foydasiz, balki juda zararli. Sotsialistlarning oila, shaxs va ijtimoiy tenglik borasidagi fikrlari musulmonlar uchun shariat yuzasidan umuman to'g'ri kelmaydi. Bu jihatdan uning 1906-yil 10-oktyabrda Xurshid gazetasida 6-sonda bosilgan Xayrul Umuri Avsatuho, ya'ni ishlarning yaxshisi o'rtachasidir maqolasi xarakterli. Bu maqola uzoq yillar sovet tarixi fani nuqtai nazaridan baholanib, Behbudiyni qoralash uchun nishon bo'lib keldi. Uning bu xususdagi fikrlari ustozi Ismoilbek Gasperinskiyning mazhabi ishtirokiyunni qattiq tanqid qilgan Avropa madaniyatiga bir nazariy muvozana risolasi va Dorur rohat musulmonlari romanidagi mulohazalarga tayanar edi. Behbudiy ham o'z ustozi kabi sotsializmni zo'ravonlik hisobladi. Ijtimoiy tenglikni adolatsizlik deb bildi. Shaxs manfaatdorligida millat ravnaqida taraqqiyotning buyuk omilini ko'rdi. Xuddi shu e'tiqod uni Turkistonning mustaqilligi uchun kurashga yetakladi. Birinchi davlat dumasidan so'ng Turkistondan deputat saylanishi taqiqlandi. Bu taqiq dumada Turkistonga oid masalalarning muhokamasini deyarli chetga chiqarib qo'ydi. Turkistonliklar siyosiy masalalar muhokamasidan ajratilib qo'yildi. Dumadagi musulmon fraksiyasi turkistonliklarning asl holatlarini va istaklarini bilish uchun viloyatga o'z vakillarini yuborishga qaror qildi. 1910-yili Sadri Maqsudiy ana shu masala yuzasidan Turkistonga safar qildi. Lekin mahalliy rus ma'muriyatlari aholini u bilan uchrashib, majlis o'tkazish va o'z muammolarini muhokama qilishga ruxsat bermadi. Shu sabab Maqsudiy o'z safari davomida faqatgina rasmiy ma'muriyat vakillari bilan uchrashib, vaqf, maktab, yer, soliq, qozilik ishlari hamda musulmonlarning rasmiy ta'til kunlariga oid masalalarni muhokama qilish bilan cheklandi. Behbudiyning ma'lumotiga ko'ra, aholi deputat bilan bir majlis o'tkazish uchun Samarqand shahar polismistriga murojaat qilgan, lekin ruxsat berilmagan. Shu sababdan Behbudiyga ko'ra, shaharning qo'rqoq boylari Maqsudiy bilan ko'rishish va suhbat qilishga jur'at qila olmaganlar. Turkistonliklarning bu kamchiliklari tufayli yuqorida aytilgan masalalar o'z yechimini topmadi. Behbudiy 1917-yili ham ayni mahkamai islomiya masalasini yana kun tartibiga qo'ygani bunga dalil bo'ladi. Behbudiy zamonasidagi mavjud idora usullari haqida fikr yuritib, ularni uchga bo'ladi. Birinchisi, idorai mustaqila, idorai mutlaqa monarxiya. Ikkinchisi, idorai mashruta, konstitutsion parlament hokimiyati. Uchinchisi, idorai jumhuriyat, respublika. Lekin millat ozod bo'lib, o'zining mustaqil davlatini o'rnatmaguncha ijtimoiy adolatni tiklab bo'lmaydi. Bu Behbudiy kelgan birinchi xulosa edi. Uning Vaqt gazetasida chop etilgan maqolalardan birida shunday mulohazalarni uchratamiz. Bir madrasaga 20 talaba gapi ila bir noahil mudarris saylanur. Bir volisda 40 nafar elboshlarindan 21 nafarni sadosi ila bir johil qozi saylanur va Rossiya ma'murlarinda ma'qul olur. 1000 faqirning raddu mudohalasi mu'tabar olmas va so'zlari eshitilmas. İşte bizning Turkiston shaharlarining bu kungi qozi, mufti va mudarris ham imom va o'zga ruhoniylarning 100dan 80i sahro va qaryalarda o'lanlarning 10dan 9i shoyli nomunosib kishilardan iboratdir. Shu gazetaning o'sha yili 4-noyabrda bosilgan Juma va Turkiston musulmonlari maqolasida esa chor mustamlakachilik siyosati, xususan
O'lkadan 70 ming rusdan 6 deputat bo'lgani holda 7 million musulmonga 5 o'rin ajratilgani oshkora tanqid qilinadi. Shularga qaramasdan Behbudiy istiqlol haqida fikr yuritar ekan har qanday zo'ravonlikni rad etadi. Uningcha zo'ravonlik g'ayri-axloqiy, binobarin g'ayri-insoniydir. Umuman olganda esa mustaqillik uchun kurash olib borgan bobolarimiz, jumladan jadidlar kelajak haqida fikr yuritar ekanlar, istiqlolga erishish borasida bir-birlaridan farq qiluvchi 3 yo'ldan bordilar. Birinchisi, Rusiyaga tobelikdan zo'rlik yo'li bilan qutulish, kuch bilan istiqlol olish. Dukchi ishon qo'zg'aloni 1916-yil voqealari, bosmachilik. Ikkinchisi, murosa yo'li. Ruslar yordamida ma'rifatga erishish. Ma'rifat masalalarida haq-huquq olish, milliy xususiyatlarni tiklash. Ismoilbek Gasperinskiy, Mahmudxo'ja Behbudiy. Uchinchisi, hamkorlik yo'li. Chor ma'murlari, so'ng esa sho'ro hukumati bilan birga ularning dasturlarida qatnashish va imkon bo'lishi bilan mustaqillikni qo'lga olish. Buning uchun ma'lum tayyorgarlik ko'rib olish. Munavvar Qori, Hamza, Avloniy. Behbudiy hamisha xalq bilan birga bo'ldi. Behbudiy va Gasperinskiy. Mahmudxo'ja Behbudiy turkistonlik jadidlar orasida Gasperinskiy bilan mustahkam aloqa o'rnatgan va tarjumonda faol ishtirok etganligi bilan ajralib turadi. Bulardan 26-tasi turli mazmundagi xabar, 4-ta maktub, 2 maqola, 1 telegramma, 1 Behbudiy maqolasiga taqriz va munosabat. Behbudiyning publitsistik faoliyati 1902-yili Turkistonda mahalliy tilda chiqqan rasmiy Turkiston viloyatining gazetidan boshlandi. Gasperinskiy 1904-yildagi Rossiya-Yaponiya urushi munosabati bilan tarjumonda musulmonlarni bu urushda ishtirok etayotgan rus va musulmon askarlarga yordam tariqasida pul, kiyim va oziq-ovqat yig'ib yuborishga da'vat qilib bir necha maqola yozdi. Behbudiy ham ayni shu mavzuda Turkiston viloyatining gazetada kichik bir maqola e'lon qildi. Unda Behbudiy turkistonliklarga musulmonlar nima sababdan rus askarlariga va davlatiga yordam berishlari kerakligini tushuntiradi. Muallif o'z so'zlarining dalili sifatida gazetlarda yozilib turgan Qrim tarafidagi ba'zi shaharliklar pul va kiyim yig'ib yuborganliklari voqeasini misol keltiradi. Behbudiy gazetalar deganida aynan tarjumon nazarda tutadi va unda berilgan xabarlardagi ma'lumotlardan foydalanadi. Behbudiyning tarjumondagi ishtiroki 1904-yilning so'ngida ko'rinadi. Gasperinskiy bilan Behbudiy orasidagi amaliy hamkorlik aynan shu davrdan boshlanadi deyish mumkin. Tarjumon idorasi Rossiya musulmonlari manfaatlari uchun mo'ljallangan turli tadbirlarga o'z o'quvchilarini pul xayriya qilishga doim targ'ibot ishlarini olib borgan. Behbudiy tarjumon idorasining shunday murojaatlaridan biriga javob tariqasida Peterburgda Buxoro amiri Abdul Ahadxon tashabbusi bilan qurilayotgan masjid hamda Samara viloyatida tashkil etilgan qizlar maktabiga xayriya tarzida pul yuboradi. Va tarjumon idorasiga yig'ilayotgan pullarni qay tartibda kerakli joylarga yuborish haqida savol bilan murojaat qiladi. Gasperinskiy Behbudiyga tashakkur bildiradi va savoliga batafsil javob beradi. Eng qiziqarlisi, tarjumon gazetasi va uning noshiri Gasperinskiy uning uchun hojai ruhoniy vazifasini o'tagan va barcha ishlarida unga o'rnak bo'lgan. Behbudiy 1905-yili Rossiya imperatori tarafidan e'lon qilingan manifestdan ilhom olgan holda siyosat olamiga qadam bosdi. Ayni shu vaqtda Gasperinskiy musulmonlar yashaydigan mintaqalar uchun diniy muxtoriyat berilishi va musulmonlar o'z diniy o'quv ishlarini diniy muxtoriyat asosida tashkil etiladigan mahkamai shariylar vositasida boshqarishni nazarda tutuvchi dastur ishlab chiqdi va uni keng targ'ib qila boshladi. Behbudiy Gasperinskiy faoliyatiga juda yuqori baho beradi.
unga ustod, hazrat, muxlisingiz kabi so'zlar bilan murojaat qiladi. Gasperinskiy ham Behbudiyni fazilatlu mufti, ulamoi munavvaridan, ulamoi asriyundan Samarqandli mufti kabi epitetlar bilan ta'riflaydi. Behbudiy Gasperinskiy bilan bir necha marotaba ko'rishdi. Ularning birinchi uchrashuvlari qachon va qayerda bo'lganiga dalillar yo'q. Shunday bo'lsa-da, ularning ilk uchrashuvi 1906-yil 15-avgustda Nijniy Novgorodda o'tgan butun Rossiya musulmonlarining 3-chi siyezdida bo'lgan deb taxmin qilish mumkin. Ayrim tadqiqotlarda ularning birinchi uchrashuvi Behbudiyning 1904-yildagi Rossiya bo'ylab qilgan sayohati davomida bo'lganligi ham ta'kidlanadi. Lekin bu faktni tasdiqlovchi dalillar yo'q. Behbudiy siyezdda ishtirok etish uchun Orenburg, Moskva, Peterburg va Qozon shaharlari orqali Nijniy Novgorodga boradi. Siyezdda qatnashgan turkistonliklar delegatsiyasi siyezd prezidiumi a'zolariga ziyofat berdi va ziyofat davomida Turkistonga oid turli masalalar muhokama qilindi. Gasperinskiy ziyofat davomida muhokama qilingan masalalardan bittasini alohida ko'rsatib o'tadi va Turkiston viloyatida faqf, maktab va madrasa ishlari islohga muhtojligi hamda diniy ishlar viloyat boshqarmalari tasarrufidan hamda inspektorlarning aralashuvidan xoli qilinib, bu ishlarni boshqarish uchun mahkamai islomiya ta'sisi zarurligini birinchi darajali vazifalardan ekanligi majlis ishtirokchilari tarafidan ma'qullanganligini aytadi. Bu yuqorida aytib o'tilganidek, Gasperinskiy ilgari surgan avtonom tuzilmaning bir qismi edi. Gasperinskiyning rejasiga ko'ra, Rossiya musulmonlari uchun bunday mahkamai shariyalar 4 yerda tashkil qilinishi va ularni birlashtiruvchi umumiy idorasi bo'lishi kerak edi. Gasperinskiy musulmonlarning siyosiy haqlari o'z qo'llariga berilgan taqdirda ham rus tili, rus qonunlari va eng asosiysi zamonaviy bilimlarni yaxshi bilmaslik bu imkoniyatni yo'q qilishi va bir rus to'rasi 40 mullani qo'y kabi orqasidan olib yurishda davom etishini uqtirishga, mahalliy musulmonlar ko'zini ochishga harakat qiladi. Behbudiy e'lon qilgan maqolalarining aksariyati Gasperinskiy bir umr ta'kidlagan ilm, kasb, til o'rganish va ma'rifatli bo'lishga chaqiriqlar to'g'risida edi. Bunga juda ko'plab misollar keltirish mumkin. Uning sayohat xotiralaridan tortib, Oyna, Samarqand va boshqa nashrlardagi maqolalarining ko'pchiligi ma'rifat targ'ibiga bag'ishlangan edi. Behbudiy ham Gasperinskiy kabi bu yo'lda osonlikdan qiyinlikka qarab yurdi. Gasperinskiy gazeta nima ekanligi yoki musulmonchilikda rasm kabi masalalarni tushuntirar ekan, Behbudiy ham xuddi shu yo'l bilan o'z o'quvchilarini gazeta bilan bir qatorda ayrim ilmiy istilohlar, geografiya, yer va boshqa turli mavzularni tushuntirishga urindi. Ayniqsa, Behbudiy bilan Gasperinskiydagi bu kabi fikriy uyg'unliklar adabiy tanqid hamda teatr masalalarida juda yaqqol ko'rinadi. Gasperinskiyga ko'ra, bir adabiy asarning va ba'zan bir inson ishining mohiyatini ochadigan mulohaza va mutolaaga tanqid deb qaralsa, Behbudiy esa sarroflar pulni, tujjorlar matohni saralaganidek, muharrirlar ham umumiy hol va maishatga taalluqli narsalarni saralaydilarki, boshqa so'z bilan tanqid ataladi, deb ta'rif beradi. Ularning bu masaladagi fikrlari davomida ham ayni uyg'unlikni kuzatish mumkin. Gasperinskiy teatrning mohiyatini tushuntirar ekan, teatr bu bir sayr va tomoshaxonadirki, bor va bo'lgan narsalarni ham, bo'lmagan hollarni ham bayon qiladi, deydi. Yana bir joyda esa teatr hunari buyuk hunardir. Teatrxona ibrat maydoni, balog'at va fasohat maktabi ekanligini yozadi. Behbudiy o'z navbatida teatr va'z va tanbih qiladigan hamda zararlik odat, urfning yomon va zararini aynan ko'rsatadi. Hech kimni ayamaydi kabi fikrlar bilan uni tushuntiradi. Behbudiyga ko'ra, teatr taraqqiyotning birinchi sabablaridan biri. Behbudiy Gasperinskiy bilan keyingi yillarda ham bir necha marotaba ko'rishdi.
Gasperinskiy 1908-yili Turkistonga safar qilar ekan, Samarqandga kelganida To'g'ri Behbudiy tashkil etgan maktabga bordi. Maktabning bosh muallimi Abdulqodir Shakuri hamda maktab faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Behbudiyning uyida mehmon bo'ldi. Ularning yana bir uchrashuvlari 1912-yilda Istanbulda bo'ldi. Ushbu uchrashuvning mavzusi Turkistonning siyosiy jihatdan tuzilmasi va boshqaruv usuli haqida bo'lganligi chor ahrankasi bildiruv qog'ozlaridan ko'rinadi. Ma'lum bo'lishicha, Gasperinskiy ham, Behbudiy ham uchrashuvga kelgan boshqa turkistonliklarning viloyatda respublika tipidagi boshqaruv usuli haqidagi tashabbuslarini qo'llab-quvvatlamagan. Ushbudan ustod va shogirdning siyosiy masalada ham fikrligi yana bir bor ko'rinadi. Gasperinskiy siyosiy masalalarda o'ta ehtiyotkor bo'lib, hech qachon shoshilmaslik va har bir ishning vaqti kelgunga qadar zamin hozirlash kabilar bilan chegaralandi. Ular yana bir bor va oxirgi marta 1914-yili yoz oylarida Istanbulda ko'rishdilar. Uchrashuv Behbudiyning Sharq mamlakatlari bo'ylab qilgan ikkinchi sayohati boshlarida Behbudiyga ko'ra tasodifan bo'lgan. Balki tasodifiy ham bo'lmagandir. U vaqt tarjimonning muharriri bo'lgan Gasperinskiyning o'g'li Rifat Gasperinskiy Behbudiy bilan Qrimda ko'rishadi va Odessa shahrida uni Istanbulga kuzatib qo'yadi. U otasi haqida Behbudiyga ma'lumot bergani aniq. Gasperinskiyning Behbudiy bu uchrashuvda ustod hazratlari bilan 7 soat tanho suhbat qilganligidan juda mamnun ekanligini yozgan edi. Behbudiy orada bo'lib o'tgan suhbat mazmunini keng yoritmaydi. Umumiy tartibda Turkistonning ahvoli, maktab, gazetachilik, dunyo musulmonlari haqida kechganligini aytib o'tadi. Albatta, suhbat mavzusi o'sha vaqtda davlat dumasida musulmonlarga oid muhim masalalar muhokamasi yuzasidan bo'lgani aniq. Bu masalalar musulmonlar uchun o'ta muhim bo'lganligidan butun Rossiya musulmonlarining 4-chi siyezdini o'tkazish, ish va keyingi qilinadigan harakatlar yuzasidan bir yechimga kelish muhim edi. Bu yig'inning tashkiliy ishlari 1914-yilning boshlaridan boshlangan edi. Gasperinskiy ham ana shu yig'in tashkilotchilaridan biri sifatida bir necha bor musulmon fraksiyasi a'zolari bilan ko'rishgan va siyezda ishtirok etishi lozim edi. Bunday taklif Turkiston vakili sifatida qatnashish uchun Behbudiyga ham kelgan edi. Behbudiy safarga chiqishi sababli unga kelgan savolnomaga batafsil javob yozib Duma musulmon fraksiyasiga yuborish bilan cheklandi. Ularning ikkisi ham suhbat davomida butun Rossiya musulmonlarining 4-chi siyezdi ishida ishtirok eta olmaganlaridan juda afsuslanadi. Umuman olganda, Behbudiy nazarida Gasperinskiy millatni uyg'otish, dunyodan, siyosat olamidan, madaniy millatlar holidan xabardor qilish uchun 35 yil mehnat qilgan. Har yerda musulmonlarni zamonaviy madaniyat, ilm-fan, sanoat, tijorat ishlariga va rus madaniyatiga targ'ib qilgan shaxsdir. Behbudiy nafaqat o'zini, balki Rossiyadagi minglab yangi usul maktablari muallim va o'quvchilari, sobiqan nashr bo'lgan va hozirda nashr bo'layotgan musulmon gazeta va jurnallari muharrir va mudirlarini ham uning bevosita shogirdlari sifatida ko'rdi. Gasperinskiyni ustozi muazzam, ya'ni buyuk ustoz deb bildi. Hozirgi davrda Behbudiy, Munavvar Qori, Avloniy, Fitrat, Ibrat kabi jadidlarning millat kelajagi, mamlakat taraqqiyoti va eng muhimi uning mustaqilligi, erki uchun qilgan mehnat va xizmatlarini aholining keng qatlami, xususan Navqiron yosh avlodga boricha yetkazib berish yangidan kun tartibiga chiqdi. Mahmudxo'ja Behbudiy, Munavvar Qori va Avloniy istiqlol, ozodlik, erkinlik uchun qilgan fidokorligi, shu bilan bir qatorda
ularning milliy ta'lim va tarbiya tizimini yaratishdagi hissasi uchun buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan mukofotlandi. Ularga hukumat tomonidan ko'rsatilgan bunday yuksak e'tiborni oldimizda qilinadigan ishlarning debojasi deb qabul qilishimiz kerak. Hikmatli so'zlari. Har zamonning ilmi, hikmati va parvarishi boshqadur. Modomiki har bola, ya'ni har kimning zamoni otasi zamonidan boshqa bo'lsa va har otaga o'z farzandini kelar zamon uchun va kelar zamonga muvofiq suratda tarbiya va ta'lim etmog'i lozim bo'lsa, bizna uchun kelar zamon emas, balki hozirgi va bu kungi zamon va soatimizdagi ilm va fanlarni bolalarimizga o'rgatmaymiz. Ey muhtaram yoshlar, aziz birodarlar, o'g'il to'ylarga sarf qiladurgan aqchalaringizni mana shu ilm zamoni yo'lga sarf etingiz. Sizdan o'g'lingizga mol meros qolmasin, balki albatta ilm va tarbiya meros qolsin. Yoshlardan himmat va g'ayrat, boylardan shafqat va marhamat kerak. Makotib. Taraqqiyning boshlang'ichi, madaniyat va saodatning durdonasidir. Ey g'ayratlik yoshlar, nifoq va bir-biriga dushmanlikni tashlangiz. Xudo haqqi. Arvohiy anbiyo hurmati va bu kunlarda qornini to'yg'iza olmay turgan yetim va bevalar haqqi. Bir-biringiz ila ittifoq etib, jamiyatlar barpo qilib, Xoliq Xudoning nafiga, din va millat yo'lga xizmat etingiz. Millat va xalq sizdan xizmat va yaxshilik talab etadur. Nafsoniyat va g'urur emas. Muhtaram yoshlar, zamon siznikidir. Qarilar zamoni o'tgan. Siz qirmog'i bobo sirat bo'lib, 10 dafa o'lchab, 1 dafa kesingiz. Aziz hamshaharlarim, mu'tabar ahli vatanim, hammangiz bir bo'lib, xalq va dinning rivoji uchun birlashib, oradagi nafratlarni tashlab, Xudoning bergan hurriyat ne'matidan naflanmoq harakatida bo'lmoq kerak. Fanning ibtidoiy ta'limini ko'rmagan kishiga o'rta va oliy qismini madrasalarga kirgizib, ta'lim bermakdan foyda chiqmaydir. Ulamo tarbiyaxonasi maktab va madrasalardir. Agarda o'sha maktab va madrasa muallim va muddarrislari olim bo'lsa va shogirdlarga ko'ngli ilan ta'lim bersa, albatta ilm hosil qilur. Agar muallimni o'zi hozirgi aksar maktabdor va muddarrislardek kam havasli yoyinki kam ilm bo'lsa, yoyinki ilm bo'lib turib, usuli tahsildan xabarsiz bo'lsa, aning shogirdlari nodon qolur. Zamonchi ilmi diniy va zamoniy kerak. Yer yuzidagi barcha millatlar o'z bolalarining ibtidoiy tarbiyasiga va maktablarining har jihatdan intizom va akmaliga ko'p ahamiyat berib, bolalarini milliy va diniy ruhda kamol suvratda yetishtirurlar. Aning uchundirki, o'zga millatlar diniy va milliy hissiyotga molik bo'lib, har ishda diyonat va millatni muqaddam tutarlar. Va luzumi kelganda bu yo'lda mol va jonlarni fido qilmoqqa hozir turarlar. Ilmsizlik va tarbiyai diniya va axloqi milliyadan bebahralikning oxiri dinsizlik va rasman tarki din etmoqqa majbur bo'lur. Ilm mushtarakdir, bilganlikidir. Bizlarni xonavayron, bachagiryon va bevatan va bandi qilgan tarbiyasizlik va jaholatdir. Bevatanlik, darbadarlik, asorat, faqru zalolat va xorliklar hammasi ilmsizlik va betarbiyalikning mevasi natijasidir. Har millat va din ahlining boshchi va xodisi ulamodirlar.
Bir dasta tayoqni birga bog'lasangiz, kimsa sindira olmas. Agarda ajratsangiz, bir-birin har kim sindirar. Har bir millat eng avval makotibi ibtidoiyasini zamoncha isloq etib, ko'paytirmaguncha taraqqi yo'liga kirib, madaniyatdan foydalanmas. Ilmsiz millat, qavm asir va zaif qolur. Ilmsiz davlatni foydasi yo'q. İlimsiz dünyadarını hayatı yok. Etiraf Mahmud Hoca braderim, Millet-i İslamiyenin taali ve terakkisi uçun en birinci derece çalışatırgan bir zatı humayin sıfat erdi. Vasli Samarkandi Siyasi İctimoiy faoliyati va bilimining kengligi jihatidan Turkistonning o'sha vaqtdagi jadidlardan unga teng keladigani yo'q deb o'ylayman. Fayzulla Xo'jayev. Agar O'zbekistonda Navoiy va Ulug'bekdan boshqa 3-chi bir kishiga haykal qo'yiladirgan bo'lsa, shubhasiz bu Behbudiyning haykali bo'lg'usidir. O'zbekning milliy adabiyoti ham Behbudiy ila boshlanib yangi bir yo'lga kiradir. Behbudiy Turkistonni eng avvalo Chor hukumatı qo'lidan qutqarmoq fikrini elga talqin qilg'uvchilardan, aholining ezilganligini birinchi dafa sezganlardan ham bu haqda nurli usta yo'llar ila xalqni istiqbol kurashiga chaqirib yozg'uvchilardandir. Laziz Azizzoda. Behbudiy afandi qo'lig'i qalam olib Turkistonning yangilik va yuksalishiga xormay tolmay, talashib tortishib xizmat qilgan birdan bir muharrir va yo'lboshchi Hoji Muin. Behbudiy hazratlari ko'rinishda g'oyat mahobatlik va salobatlik edi. Ahvoliga voqif bo'lmagan kimsa mutakabbir deb gumon qilar edi. Lekin haqiqatda muloyim suhbatlik, takallufsiz bir odam edi. O'z moli haqida bo'lsin, xalq moli haqida bo'lsin, iqtisodga ko'p rioya qilar va ijtimoiy ahvolimizning tuzalishi uchun iqtisodga rioya qilishni birinchi shartlardan bilar edi. Shuning uchun to'y va azalarga bo'la turgan isroflarni o'zi butun tark qilgan va so'zga quloq sola turganlarni ham tark qildirgan edi. Sadriddin Ayni Mahmud Hoca Behbudiy Turkiston degan o'lkaning boshlig'i edi. Mahmud Hoca Turkistonning yangilik davri tarixida yorug' bir chiroq edi. Mahmud Hojaning oti Turkiston tarixida zinatlik mumtoz o'rin olishiga munosib bir otdir. Vadud Mahmud. Turkistonda yangi adabiyot maydonga keldi. Yangi adabiyotning markazi Samarqand. Yosh qalamkashlarning bosh ilhomchisi Samarqandlik muftiy Mahmud Hoca Behbudiydir. Samaylovich. O'zbek teatrining asosini qo'yib beruvchi Samarqandlik Mahmud Hoca Behbudiydir. Boris Piaskovskiy. Mahmud Hoca Behbudiyni O'rta Osiyodagi barcha jadidlarni birlashtirishga intilgan yirik namoyonda desak xato qilmaymiz. U butun Chor Rossiyasidagi xur fikrli ma'rifatparvar musulmonlar bilan muntazam aloqada bo'lib turar. Ayniqsa Ismoilbey Gaspiralining ashaddiy muxlisi edi. Behbudiy qalbini o'rtagan eng katta dard erk va ma'rifat. Ingeborg Baldauf. Nemis olimasi. Mahmud Hoca Behbudiy Turkiston jadidchilik harakatining bonisidir. Mahmud Hoca Behbudiy 20. asr bo'sag'asidagi Turkistonning orzu armonlaridan biri sifatida maydonga keldi. U o'z davrining ijtimoiy siyosiy harakatlarida faol qatnashgan eng yirik namoyandasi, yangi o'zbek madaniyatining asoschisi edi. Turkiston jadidlarining tan olingan rahnamosi, mustaqil jumhuriyat g'oyasining yalovbardori, yangi maktab g'oyasining nazariyotchisi va amaliyotchisi. O'zbek dramachiligini boshlab bergan birinchi dramaturg, teatrchi, noshir, jurnalist edi. Begali Qosimov.
Turkiston jadidchilik harakatining haqiqiy ma'nodagi asoschisi Mahmudxo'ja Behbudiydir. Ulug'bek Dolimov. Behbudiy haqiqat axtarmadi. Odamlarni mavhum haqiqatni topish uchun undamadi. U bor haq va haqiqatni xalqqa matbuot, adabiyot va san'at orqali ko'rsatdi. Sirojiddin Ahmedov. Behbudiyning hayotiy tajribasi 20-asr boshlarida O'rta Osiyoda vujudga kelgan jadidchilik harakatining eng ko'zga ko'ringan siymosi bo'lganligi bilan alohida ahamiyatga ega. U davrining yirik shaxsi bo'lib, dunyoni o'zidan oldingi avlod va zamondoshlaridan farqli ravishda anglay olgan hamda u vaqtda ularning tasavvuriga sig'maydigan aloqa va tashkiliy shakllardan foydalana olgan. Adib Xolid. Amerikalik olim.